Assalomu alaykum, barchaga xayrli kech. Darsimizni boshlaymiz. Xo'p, aytingchi, o'sha Telegramdan tashlagan misolingiz berilish qanaqa edi? Tor y midi? Tor y ko'paytirilgan. 5x - y. Xo'p. Minus. 5x - 2. 2, keyin 5x + 2. Shunaqa. Shuni qanaqa qiymatni topish kerak edi? Savolni hozir o'qidik-ku. Maksimal deyildim, minimal. Ha, eng katta qiymatini toping. Maksimal qiymatini toping deyapti. Hozir bu yerdan siz ikki xil harfni ko'ryapsiz. X va Y harflari. Xohlasangiz X harfini, xohlasangiz Y harfini siz o'zgaruvchi deb olasiz. Ya'ni noma'lum deb olasiz. Bittasini esa X ni yoki Y ni ma'lum bir son deb olasiz. X ni xohlang son deb oling, xohlang Y ni son deb oling. Bittasi esa o'zgaruvchi bo'lsin. Qaysi birini son deb olyapmiz? Bu sizni ixtiyoringizda tanlash. X ni yoki Y ni son deb olish. X ni son deb olyapmiz, qarang. Shunchaki x son deb yozib qo'yasiz bo'ldi, lekin bu yerga son qo'yasiz degan gap yo'q. Buni o'rniga son qo'yib qo'ymang. Shunchaki bu yerda x bu son. Endi hosilaga ozgina yuzlanishimiz kerak, hosila. Sonning hosilasi 0 ga teng bo'ladi. Bu narsani esingizdan chiqarmang. Agarda o'zgaruvchini, ya'ni noma'lumni aytaylik x ni kvadratidan hosil olmoqchi bo'lsak, bu haqda ozgina gaplashib o'tgan edik. 2 oldinga tushadida daraja bitta kamayadi. 2 oldinga tushyapti, 2 darajasi bitta kamayadi, birinchi daraja bo'lib qoladi. X ni birinchi darajasidan hosil olmoqchi bo'lsam, bu birinchi daraja oldinga tushadi 1 bo'lib, daraja bitta kamayadi. X ni birinchi darajasidan 1 ni ayiraman. Shunda bir karra x ni 0 darajasi bo'lib qoladi. Bu degani har qanday sonning 0 darajasi 1. Birni 1 ga ko'paytirsangiz 1. Har qanday sonning 0 darajasi 1 ga teng. Mana shu ozgina qoidalarni eslatib o'tdim. Agar 4-5 daraja bo'lsa, aytaylik 7 darajadan hosil olmoqchi bo'lsam, 7 oldinga tushadi, daraja bitta kamayadi. 7 x ni 6-chisi mana. Nihoyatda oson mana. Mana shu qoidachalar bilan hozir buni ishlab qo'yamiz. Avvaliga buni ochib chiqing. Ochib chiqyapmiz. Buni ham ochib chiqyapmiz. Mana bu esa qisqa ko'paytirish formulasi ekanligini ko'rib turibsiz. Shunday ekan, qarang. Yashang. Formula a minus b, a plus b yoyilish holati turibdi. Buni yopamiz. Mana bu formulani yopamiz. Yopamiz. Buni ochib chiqyapmiz. 4 kara 5 20 x y. Keyin esa minus 4 minus 4 y kvadrat. Keyin minus. Buni qavsda ichida yoping. Chunki minus bo'lsa, minusdan keyin katta kalon qavs olishga majburmiz. Qoidalarda aytib ketgan edim. 5x ni kvadrati mana bunday kvadratga oling, minus 2 ni kvadrati. Xo'p, endi buni yana davom ettirsak, 20xy minus 4y kvadrat minus 25 bo'ladi. Bunga tegishli bo'lsa, bunga tegishli bo'lganda x ni kvadrati minusdan 4. Endi minus ta'sir ettirib yuboramiz. 20xy minus 4y kvadrat minus ta'sir ettirsak, minus 25x kvadrat plusdan 4 bo'lyapti. Endi qarang, buni hosilasiz ham ishlasak bo'ladimi? Behosila ishlasak ham bo'ladimi? Bo'ladi albatta, behosila ham ishlasangiz bo'ladi, lekin hosila orqali ishlasangiz sizga ancha muncha qulaylik tomoni bor. Hosilasiz qiyin ekan, sababi shuni yechdim. Ha, chunki formulani yoyilishini ko'ra bilish kerak. Ko'pchilik o'quvchilar, endilikda qadam qo'ygan o'quvchilar bu yerda mana bu formula yoyilgan holatda turgani va undan minus chiqarib olish kerakligi birdan xayoliga kelmaydi. Mana shunday birdan xayoliga kelmagan vaziyatlar uchun bizlar mana bu hosilani qo'llab yuborsak, ancha vaqtdan ham yutib qolamiz, xudo xolasa. Qarang, bizlar aytdikki, sonni hosilasi 0 ga teng. Birinchi, bundan hosil olamizdan 0 ga tenglashtiramiz. Qarang, 20xy minus 4y kvadrat minus 25x kvadrat plus 4. Mana shundan hosila olib 0 ga tenglashtirasiz. Bu ikkinchi ishingiz bo'ldi. Birinchi ish nima bo'lgan edi? Birinchi ish mana bunday holatga keltirish. Bu ko'rinishda ochib chiqish, formulani yopish, mana shu holatlarni bajardik. Endi bundan hosil oladigan bo'lsak, mana bu bizlar
x'ni son deb olgan edik, yana bundan hosila 0 ga teng ekan, bu 0 bo'lib ketadi deb birdaniga xulosa qilib qo'ymang. Masalan, bu yerda quyidagicha holat turibdi. Aytaylik, 20 x'ni 8-inchi darajasidan hosila, misol. 8 oldinga tushadi, 20 kutib oladi. 20 bilan 8 ko'paysa 160 x'ni darajasi bitta kamayadi, 7-inchi darajasi bo'ladi. Xullas, mana bu xuddi shunaqa vaziyatda turibdi bu. Ya'ni bizlar mana buni son deb olgan bo'lsak, 20 ga sonni ko'paytirsangiz, nimadir natija chiqish kerak edi. Buni birinchi darajasi oldinga tushyapti bu. Birinchi daraja oldinga tushsa, 20 bilan 20x bilan 1 ko'paysa 20x ni o'zi, 20x ni o'zi. Keyin esa daraja tushyapti-da, birinchi darajasidan 1 ayrilib 0 bo'lib ketyapti. Har qanday sonning 0-inchi darajasi 1 ga teng edi. Hosil olib, mana bu y yo'qolib ketdi. Endi bundan hosila oldinga tushadi, minus 4x2 8 y'ni 2-inchi darajasidan 1-inchi daraja ayrilsa 1-inchi daraja qoladi. Son bo'lyapti bu yerda, noma'lum yo'q. Mana bu yerda ham son. Nimaga mana x turibdi-yu noma'lum-ku bu ham deyishingiz mumkin. Bizlar shartli ravishda misolda boshida x ni son deb oldik. Shuning uchun buni ham hosilasi 0. Bu ham 0. Yo'q, bizlar son deb oldik x ni. Mana sonning hosilasi 0. X ni son deb oldingiz, demak buni hosilasi 0 deb ketasiz. Buni ham hosilasi 0 deb ketyapsiz. Ha? Aha. Daraja turibdi-yu. Qarang, masalan, sonning har qanday darajasi baribir songa teng bo'laveradi. 2 ning 3-inchi darajasi ham bu 8 ga teng. Sonning darajasi songa teng bo'laveradi. Demak, x ni siz son deb oldingizmi? X ni 2-inchi darajasi ham son. Tushunyapsizmi? Aytishingiz mumkin, x bu noma'lum-ku, uy kuysin, nimaga bunday deyapsiz? Mana bizlar misoli boshida sizga aytdim. Xohlasangiz y ni son deb oling mana. Xohlasangiz x ni son deb oling. Ana o'shanda son deb bekorga olmayapsiz. Son dedingizmi, demak buni hosilasi 0. Agar y ni son deb olganimizda, uni hosilasi 0 bo'lar edi. Tushunyapsiz-a? Endi son 0 ga teng. Xo'sh. X o'rnida son darajasi bo'lguncha u son daraja ko'tarilib, ko'paytirib shunday, shunday. Baribir son, sonni darajasi songa teng. Menimcha tushunyapsiz. Agar savol bo'lsa, aytavering. Nima uchun buni hosilasi 0 ga teng bo'lgani, buniki 0 ga teng bo'lganini bildingiz. Chunki bizlar x ni biz son deb olgan edik. Teng 0. Ko'pchilik mana bu yerda ko'paytman, hosilasini qilib ketaman deydi. Yo'q, siz x ni son deb oldingiz. Bu noma'lum emas. Noma'lum emas deb qaraysiz, shartli ravishda. O'zingiz shartli ravishda buni son dedingiz. Sizga aytdim shuning uchun, xohlasangiz y, xohlasangiz x ni son deb oling. Endi qarang, bu 20x minus 8y teng bo'ladi 0 ga. Minus 8y bu yoqqa o'tib ketsa, 20x teng 8y. 20 bilan 8 4 ga qisqaradigan bo'lsa, bu yerda 5x teng 4 ga qisqarsa 2y. Y topsangiz, bu yoqqa bo'lishib o'tadi. 5 taqsim 2 x bo'ladi. Mana shu qayerdan kelgan tushundingiz-a? 5 taqsim 2x. Endi mana shu 5 taqsim 2x chiqqan javobni 3-chi ish qilib, misolda berilishidagi y qayerda y ko'rsak, o'sha yerga olib borib joylashtiramiz. Bu yerda y ko'ryapmiz va mana bu yerda y ko'ryapmiz. Ana shu y larni joyiga endi bizlar y qo'ymaymiz-da, mana bu hosil qilgan natijamizni 5 taqsim 2x ni joylashtirib yuboramiz. Shunda nima bo'ladi qarang. 4 ko'paytirilgan 5x taqsim 2, 5 ko'paytirilgan x minus, minus mana bu yerga keltirib qo'yapmiz. Y joyiga y emas, mana bu natijani 5x taqsim 2 minus, buni esa formula yopilgan holatini yozavering. Formula yopilgan holati mana bu edi, qavs ichida. Mana bu narsa edi. 25x kvadrat minus 4 mana. Endi buni nima qilamiz? Mana bu bilan bu qisqaryapti. Bu yerda 2. 5000 so'm pulingizdan 5 taqsim 2 degan 2,5 mingni ayiryapsiz. Natijada mana bu 2,5 qoladi yoki 5 taqsim 2x qoladi. 2 x 5 10x ko'paytirilgan 5 taqsim 2x. Tushundingizmi? Yoki mana bunday bunga ikkitadan maxraj berdik. Maxraji 1 edi. Ko'paytirdik 10x, 10x dan 5x ni ayirsak 5x bo'lib qoldi. Minus ta'sir ettirib yuboramiz. 25x kvadrat plus 4. Bu bilan bu qisqaradigan bo'lsa, bu yerda 5 bo'ladi.
5x bilan 5x ko'paysa 25, x bilan x ko'paysa x kvadrat, minus 25 x kvadrat davomida plusdan 4. Mana bular qisqarib ketadi-da, javobimiz 4 chiqib qoladi. Mana shu bizani maksimal qiymatimiz. Minimal qiymat desa ham shu ishni amalga oshirasiz, maksimal qiymat desa ham shu ishni amalga oshirasiz. Qayerda savol bor? Eshitaman. Ma anaqa minusni chiqarib turib, formulaga keltirib oldim-da. Ikkinchi bo'ladi, bo'ladi. Unday qilsangiz ham bo'ladi. O'shanda yurish qilish kerak, o'shanda to'xtab qoldim-da. Xo'p, qarang. Endi buni ikkinchi yo'li. Ikkinchi yo'li bor. Ikkinchi yo'li qanday bo'ladi? Mana bundan minusni chiqarib ketsangiz, quyidagicha ko'rinish bo'ladi, qarang. Shu yergacha ishlab kelasiz. Bu minus 20 xy. Bu plus 4y kvadrat. Plus 25x kvadrat. 25x kvadrat. Bo'ldi. Endi bundan ham minus chiqaryapman deb o'ylamang, chunki bizlar aynan shu joyi uchun xayoliy qavs qo'yamizda. Shu xayoliy qavsimizni ichidan minus chiqaryapmiz, chunki bularda x, y kabi mana bunaqa noma'lumlar qatnashyapti. 4 esa bulardan farqli ravishda unaqa noma'lum qatnashmayapti. Shuning uchun shu yergacha qavs qo'yib, xayoliy qavsdan minusni chiqarib ketamiz. Natijada bu yerda plusdan 4 qoladi. Bu minusni ichkariga ta'sir ettirib yuborsangiz, orqadagi vaziyatga qaytib qolasiz. Buni qilmaymiz lekin. Minus mana buni formula yopilishi ekanligini birdaniga bilishingiz kerak. Bu 2y 5x minus 5x ni kvadrati holatda yopiladi. Mana bu yopamiz bu formulani. Shuning uchun aytayapman, formula yopilishi birdaniga o'quvchini xayoliga kelmaydi. Qachonki sizda staj oshaveradi, masalan malaka oshaversa, birdan mana shu shu formulani kvadrati deb ayta olasiz. Plusdan 4, plusdan 4. Endi biz bilamizki, juft darajadan qavsda ichidan doimo musbat son chiqadi. Doim musbat son chiqadi. Bundan hech qachon manfiy son chiqmaydi. Bu bilan men aytmoqchimanki, agar shu juft daraja bo'lmaganda edi, bu yerdan tog' daraja bo'lganda edi, mana bunaqangi ifoda hosil qilsangiz, ikkita minus plusga aylanib, bu pluslik son bilan 4 qo'shilib, yana kattalashar edi. 4 dan kattalashar edi. Kattalashar edi. Edi deyapman, mana ediga e'tibor qiling. Lekin bizlarda bunaqa vaziyat emas. Bizlarda juft daraja qavs ichidan doim plus chiqaradi, minus qavs ichida doim pluslik son. Bu plus 4 bo'lyapti. Bu ikkalasi bizlarga manfiyni berib, plus 4 bo'lib, bunday vaziyatda doim kichiklashamiz. Kichiklashadi. Nimaga kichiklashadi? Sababi biz 4 dan doim mana shu natijasini ayirib boraveramiz. Nima chiqsa, o'shani ayirishimiz kerak bo'lib qoladi. Xo'p, bizlar shu minusni oldini olish uchun hech narsa ayrilmasligi uchun minusni yo'qotib yuborishimiz kerak. Minusni yo'qotib yuborish uchun qavsni ichini 0 ga tenglashtirishimiz kerak. Ana o'shandagina biz nima desa bo'ladi? Mana bu 4 ni sofligicha saqlab qola olamiz. Hech qanday son ayrilmaydi o'shanda. 0 qiladigan bo'lsak. 0 bo'lish uchun 2y teng bo'lishi kerak 5x ga. 2y 5x ga teng bo'lsa, ichkarisi 0 ga aylanadi. Va holanki mana shu narsani bizlar hosiladan ham hosil qilib qo'ydik mana. Chiqardik keltirib, hosila qilib. Bo'lmasa agar bu qavsning ichidan 0 chiqara olmasak, bu ayirish amali bo'lib 4 ni yo'qotib qo'yamiz, 4 dan kichiklashib qo'yamiz. 4 dan kichiklashsa kichiklashadi, lekin 4 dan kattalashmaydi. Biz mana shu 4 ni o'zini saqlab qolish uchun buni yo'q qilishga kirishdik va buni yo'q qilish uchun qavs ichi 0 bo'lish kerak deb fikrladik. Va shunda mana buni sof o'zi qoladi-da, bu sof o'zi maksimali bo'ladi. Maksimal qiymati. Aynan mana shunaqa misollarda qiymatlar sohasi hamda aniqlanish sohalari shunday maksimal qiymatini topish, minimal qiymatini topish orqali aniqlanish sohasi topiladi matematika misollarida. Aniqlanish sohasi debman, kechirasiz, qiymatlar sohasi topiladi. Hali biz mana shunaqa yo'llar orqali qiymatlar sohasini topishni ham o'rganib chiqamiz. Xudo xolasa. O'chirsam maylimi? Ketaversinmi? To'plamda ishlagan degan? Esizda ekan. Ustoz, menda savol bordi. Eshitaman, marhamat.
2 y teng 5 x ga bo'lganda to'g'ri bo'lib ketadi dedingiz, ha? Xuddi shunday. Qanaqa qilib olaramiz? Qanaqa qilib to'g'ri bo'ladi? 2 y teng 5 x bo'lgandami? Nima deyapsiz? Tenglashadi deyaptilar, tenglashadi. Masalan, aytaylik y-imiz shunday qiymat bo'ldiki, y-imiz 5 taqsim 2 bo'ldi. X-imiz esa, x-imizning o'zi esa 1 bo'ldi. Mana shu qiymatlarda shu 2y 5x ga teng bo'lmaydimi? Bunaqa qiymatlar million ta aytishimiz mumkin. Minglab aytishimiz mumkin, bir-birini tenglashtiradigan. Bu yerga joylashtiramiz, buni esa bu yerga joylashtiramiz. Bu yerga joylashtirganimizda 5 taqsim 2, 2 lar qisqarib 5 ni o'zi qoladi. Bu yerga 1 ni joylashtirganda 5 ga 1 5 ni o'zi qoladi. 5 teng 5 ni saqlab qolamiz. Bunaqa men o'zimdan aytdim, juda ko'plab x va y ning qiymatlarida ikkalasi tenglashib qolish vaziyatlari minglab uchraydi, minglab. Bir-birini tenglashtirsak bo'ladi, minglab o'ylab ketaversak, ketirib chiqaraveramiz. Hosil qilaveramiz, juda ko'p. Cheksiz uchraydi. Minglab ham gapmi? Xo'p, yana savol bormi? O'chirsam maylimi? Bo'lmasa. Xo'p, qaysi variant ekan? Variantlarda bormi-ku o'zi chiqargan javobimiz? Ustoz. Eshitaman. To'g'ri bor edi, bu qaysi bekka? To'g'ri. X sondiz oldik-ku. Mhm. Xo'sh. Ayting savolingizda. Ovozingiz kelmayapti. Antenna yo'qmi? Y-ni sonda bosagan bo'ladi. Unda ham xuddi shu natija chiqariladi, chiqariladi. Farqi yo'q. Endi yaxshi tushundim o'sha birinchi yo'liga. Programni tushirganda, yana mustahkamlandi yana menga. Ha. Ana shu mustahkam. Yaxshi, xursandman. Nasib. Eshitaman? Ana ikkisi sonda bo'ldik-ku. Aha. Hosilasi 1 mana shunda uni. Sonning hosilasi 0 mana yozib ketdim-ku. Sonning hosilasi 0. Son bu x qanaqa yo'qotganimizni uchali anglamayapman, deyman hozir. 20 x dagi x yo'qolmadi, turibdi x. Y yo'qoldi. Ha, y qanday yo'qolgan? Ha, mana qarang. Masalan aytaylik, qarang. Misol, aytaylik 4x turibdi. Misol, 4x turibdi. Buning darajasi 1. Shuni hosilasi nima bo'ladi? Hosilasi bu birinchi darajada mana bu. Hosil olsak, birinchi daraja oldinga tushadi. 4 bilan 1 ko'payadi-da, 4 bo'ladi-da, x ni birinchi darajasidan birinchi daraja ayiriladi. Shunda 4 karra x ni 0-inchisi bo'ladi. Bu x ni 0-inchi darajasi degani har qanday sonning 0-inchi darajasi 1 ga teng degan. Bu 1 bo'lgandan keyin 4 ko'paygan 1 bu 4 ni o'ziga teng. Hozir bizlarda bu yerda men misol tariqasida ko'rsatganimda x ni noma'lum deb olyapmiz. Misol tariqasida ko'rsatganimda bizni bu berilgan misolimizda esa x noma'lum emas. Mana misolda men x ni noma'lum deb oldim, o'zimdan misol keltirganimda. Bizlarda esa y noma'lum deb olinyapti, x esa son deb olinyapti. Tushunyapsizmi? Shunday ekan, xulosa qilib qo'ysak, noma'lumni birinchi darajasi bo'lsa, undan hosila oldidagi songa teng. Mana, masalan u aytaylik 211 ni t ga ko'paytiryapmiz va hosilasi. Bu yerda t noma'lum. Bunda x edi. Bundan hosila nima bo'ladi desa, oldidagi ozod songa teng bo'ladi, koeffitsiyentga teng bo'ladi. 211 ozod son deb, 211 ga teng bo'ladi. Shunday ekan, mana bu son deyapmiz x ni. Mana mana bu yerda shart kiritib olyapmiz. X bu son. 20 ni songa ko'paytirsangiz, ko'paytmay ham albatta son bo'lishi aniq. 20 ni songa ko'paytiryapmiz. X son-ku. Demak, xuddi mana shunday vaziyat turibdi, faqatgina 211 ni joyida 20x turibdi. 20x turibdi. Tasavvur qiling. 20x. Mana bu yerda esa y turibdi. Bu yerda noma'lum y. Bu esa son. X ni son deb olganmiz misolimizda, bizani misolimizda noma'lum y bo'lib kelyapti. Xo'p, bundan hosila oldidagi ozod son koeffitsiyentga teng bo'ladi, 20x. Mana 20x ga teng bo'lib qoladi. X ni son deb oldik.
Şunu yapsın mı? Uçursan böyle mi? Bana misal kursatganım X plan kaydanı kursatıp uttum da keyin bir yerde bana bu X katlaşken için bunu hem hüttü X'ye bağlı kabul kılavalı yapsız da yok ona kalmaz. Ben X misalı da düşündürüp uttum. Bu nazar geçesi. X bu yerde normalim bu kilgen vaziyat. Bizler de X'ni biz sandıp bilgilep agenmiz. Misalı birleşi de Y ise bu yerde normalim. Hüttü bana bu Y X'ni orunda bizler de indi Y gili yaptı. Misal kursatganımdaki normalim X bul yaptı, bizler de normalim Y bul yaptı. X'ni sandıp tarla bol gemiz. Uçursan böyle mi? Xo'p, qarang. Keyingi misolimiz, keyingi mavzuyimiz. Biz qaysi mavzuda qolgandik? Kasrlarni umumiy maxrajga keltirishmi? Yoki undan avvalgi misollarni ham ko'ramizmi? Kasrlarni qo'shish va ayirishdan ikki bu oxirgi misolni 48-misolga yechildi. Bu yangi mavzu, algebrik kasrlarni ko'paytirish va bo'lish. 498 ko'rsatilib o'tilgan va algebrik kasrlarni ko'paytirish va bo'lish, ha? Xo'p, birinchi oddiy kasrlardan boshlanibdi, keyin harfli kasrlarga o'tilgan. Xo'p, e'tiboringizni qarating, boshladik. Xohlasa 7 sinf ham yakun bo'lib qolaydi-da, nasib qilsa yakunlab qolamiz. Qarang, biz 505-misoldan boshlayapmiz. 505-chi misolimizdan. Nima deysiz? 505. Ha, 505 dedim. Men 505 dedim. Yo, 505 dedim. Qarang. Birinchi misol 85 taqsim 24 ko'paytirilgan 72 taqsim 17. Bu yerda 72 ham 24 ham biz bilamiz 8 karida bor. 8 ga qisqartirsangiz bo'lar ikkalasini. Suratini va maxrajini 8 ga qisqartiryapmiz. 8 ga qisqartirsak bu yerda 9, 8 ga qisqartirsak bu yerda 3. Keyin chiqqan 9 bilan 3 ni ham qisqartirib ketavering. 9 bilan 3 ham qisqaradi. Bu yerda 3 qoladi. 85 17 ga qisqaradi. Bu bilan buni qisqartirsangiz bu yerda 5. Endi maxrajda hech narsa qolmadi. 5 ko'paygan 3. Bu bizaga 15 ni beradi. Bu juda ham oddiy. Mayli oddiy bo'lsa ham shularni ko'rib boryapmiz. Qolganlari o'zingizga mustaqil. Endi keyingisi 506. 506 dan birinchisi A ning kubi ko'paygan B taqsim C ko'paygan C ning kvadrati taqsim A ning 4-chisi. Hozir bizlarda daraja qayerda katta bo'lsa, o'sha yerda qoladi. Mana 3 tasi bilan buni 3 tasi ketadi, bittasi qoladi. Buni bittasi bilan, mana buni bittasi ketadi, yana bitta qoladi. 2 ta kub yerda. BC suratda qolar ekan, maxraj desa A qolar ekan. Mana shunda ishlab qo'yasiz, juda ham oddiy. Mana 6-chisiga qarang. 6-chisida 14 ko'paygan A ning kvadrati ko'paygan B taqsim 7 C ning kubi. Yana A ning kvadrati bilan C ning kubini qisqartirib tashlamang, chunki bu A, bu C, ikkalasi ikki xil xat. Birinchi misolda yo, B kvadrat emas, menda B. Nega B kvadrat? Ha, mana bir yerda B kvadrat. To'g'ri, to'g'ri, to'g'ri. Mana kvadrat-ku. 14 bilan 7 qisqaradi, bu yerda 2 qoladi. Shunda 2 karra A kvadrat ko'paygan B kvadrat taqsim C kvadrat, C kub. Boshqa qisqaradigan yo'q bu yerda hech qanday. Qisqaradigan yo'qmi? Qisqartirmaysiz. Masalan, 4-chisi. 4m taqsim 9n ko'paytirilgan 27k taqsim 16d. Bu yerda harflar qisqarmaydi, turlicha harflar kelyapti. Faqat sonlarga bizlar urg'u berishimiz kerak. 27 bilan 9 qisqarsa 3 qoladi, 4 bilan 16 qisqarsa 4 qoladi. 3 suratda qolar ekan, 4 maxrajda qolar ekan. MK taqsim ND bo'lar ekan. MK suratda, ND esa maxrajda bo'lar ekan. Mana shu natijamiz.
Keyinga 400 500 ga 7 ga o'tyapman. E. Ha, 507. Kasrlarni bo'ling debdi. 3 taqsim 5 bo'lingan 3 taqsim 7. Bo'lish amaldan birinchi kelgan kasrda o'zi olib qolinar edi, esizda bo'lsa. Buni teskari qilib ko'paytirar edik. 7 taqsim 3. Teskari qilib, chappa qilib bo'lish o'rniga ko'paytirish qo'yar edik. Uchlarni qisqartirib tashlasak, suratda 7 qoladi, makhrajda 5 qoladi. Bo'ldi, natija chiqdi. Endi keyingi mana harflar kelsa qanday bo'ladi? Oddiy ekanda. Juda ham oddiy. 512 dan boshlang. Mana 508 dagi 6. 508 dan 6 ni ko'raylik. Hozir ha, bitta-bitta ko'rsatib o'tsam maylimi? Xo'p, mana shuni bitta ishlaylik, keyin siz aytgandek 510 ga yoki 12 dan boshlab ketamiz. Ma'qulmi? Qarang, birinchi kasrni o'zini saqlab qo'yamiz. 5m taqsim n kvadrat ko'paytirilgan teskarisi n taqsim 10m kub. Bu yerda 5 bilan 10 qisqaradi, bu yerda 2 qoladi. N bilan bittasi ketadi. Bu bilan bu darajasi ketadi-da, 3 ta bunda bitta. Suratda nima qolyapti? Suratda hech narsa qolmayapti. 1 qolyapti suratda. Makhrajda 2 qolyapti, hamda n dan 2 ta edi, bittasi ketsa bitta qolyapti. N dan 3 ta edi, bittasi ketsa 2 ta qolyapti. N dan 2 ta. Mana bu natija bo'lyapti. Qarang, keyingisi 512 dan davom ettiramiz. Qolgani o'zingizga mustaqil, xuddi shunday qolganlari ham. 512. Mana yaxshiroq tushunib boshlaysiz hozir. Ayni yaxshi-yaxshi misollar aynan shu shundan boshlandi taqqatdan. 16x ni kvadrati y taqsim 7z bo'lingan 20x y ni kubi taqsim 21z ning kvadrati. Buni bo'lish amalidan oldingisini o'zini qanday bo'lsa shundayligicha yozib olamiz. 7z deb. Buni teskari qilib chappa qilamiz, oyog'ini osmondan qilib 21z ni kvadrat taqsim 20x y ni kubi deymizda, bo'lish o'rniga ko'paytirish qo'yamiz. Endi qisqaradiganlarni izlashni boshlaymiz. Avval sonlar bilan ishlaylik. Keyin esa harflarga o'tamiz. 21 va 7 qisqarsa, 21 ni 7 ga bo'lsangiz 3 qoladi. 16 ham 20 ham 4 karada bor. 4 ga qisqartirib tashlasangiz bo'ladi. 4 ga qisqartirsak 4, 4 ga qisqartirsak 5. Endi qarang, x dan 2 ta deyap, x dan 1 ta deyapti. Bu qisqaradi, bittasi suratda qoladi. Z deyapti, z dan 2 ta deyapti. Bu qisqaradi, z dan 1 ta suratda qoladi. Y qisqaradi, y dan 3 ta y deyapti. İkitasi makhrajda qoladi. Shunda 4 ko'paygan 3 bo'lyapti. Sonlar 12 ni beryapti. X qolyapti, z qolyapti. X qolyapti, z qolyapti. Makhrajda 5 qolyapti va y deb yozib qo'ysangiz, siz katta bir qo'pol xatoga yo'l qo'ygan bo'lasiz. Y dan 3 ta edi, bittasi ketdi, 2 ta qoladi. Ikkinchi darajani yozib qo'yishingiz kerak. Mana shu natija chiqib qoladi. Endi keyingisi, mana 6-siga qarang. Xuddi shuni 6-si 24 k kvadrat bo'lingan 12 m ning 4-si taqsim 11 p ning 3-si. Xo'p, buni makhrajda 1 bor deb, buni o'zini qanday bo'lsa shundayligicha yozar ekanmiz va ko'paytiramiz. Mana buni teskarisiga 11 p kub p kub taqsim 12 m ning 4-si. 24 bilan 12 qisqaradi, bu yerda 2 qolar ekan. Bo'ldi, harflarga qaraydigan bo'lsak, barchasi turli xil harflar. Demak, 2 ni 11 ga ko'paytiramiz, 22 k kvadrat p ning 3-si taqsim m ning 4-si. Mana natijamiz. Ana endi keyingisiga o'tayapman, 513 ga. 513. 2 ta 2 ta ko'rsatib o'tiraman. Qarang. 513 da ikkinchi misolda nima deyilyapti? 5a ning kvadrati b taqsim 7x y ning kvadrati ko'paygan 14 x y kvadrat. Qolganlarini mustaqil ishlashingiz kerak. Buni yana siz teskari qilamiz. Buni o'zini yozamiz deb o'tirmang. Chunki yaxshilab qarasangiz, bu yerda ko'paytirish. Biz teskari qilib, keyin ko'paytirishga o'tkazib olardik. Nimani desa, bo'lish amalini shunday qilardik. Bunda unaqa bo'lmaydi. Xo'p. 7 va 14 qisqaradi 2 bo'ladi bu yerda. Y kvadrat, y kvadratga javob, x va x ga ham javob. Hech narsa qolmaydi bulardan.
2 ko'payadi 5 ga 10. A ning kvadrati b bo'lar ekan. Bular bilan qisqaradigan sherik yo'q. 2 ko'paytiramiz. Xo'p, 4-siga qarang. 4-si 7x kvadrat y taqsim 2a kvadrat b bo'lingan 14x kvadrat y. Buni mahrajda bir bor deb, bu bo'lish bo'lgandan keyin buni o'zini saqlab qo'ying. 7x kvadrat y ni taqsim 2a kvadrat b ni o'zini yozib oling. Buni esa teskari qiling. 1 taqsim 14 x kvadrat y. A bo'lish o'rniga ko'paytirish amalini qo'ying. 7 bilan 14 qisqaradi, bu yerda 2 bo'ladi. X kvadratlarga javob bir xil miqdorda, y-larga ham javob, ular ham bir xil miqdorda. Birov ko'p, birov ikkinchi daraja emas. Suratda 1, mahrajda esa 2 kare 2 4, a kvadrat b qolyapti. A kvadrat b. Mana. Endi esa 514 ga o'taman. Bular bo'yicha savol yo'qmi? Tushunarli bo'ldimi? Tushunarli. O'chirsam maylimi do'stgan? Ketaversinmi? Yaxshi. O'chirib tashladim. Ketdi bular. Hammasi. Ha. Qisqartirib ketaverasiz. Mana bu qo'shish ayirishda, umumiy mahraj tanlashda ozgina qiynalishingiz mumkin. Lekin ular ham mag'ziga, tomiriga tushib olsangiz ketdi bu yog'i. Qarang, 514. 514. Qizilchami? 514 dan 6 mı? 514 dan 6. Bende devamı ko'rinmay qolgan. Yordamlashasiz. AB plus B kvadrat taqsim 9. Bo'lingan nima turibdi? Bu yoq davomida. B kvadrat taqsim 3 A. Shunaqami? Qarang, buni nima qilamiz? Mana bunga qavs qo'yasizda, bundan bir xillik bo'lgan B ning kichik darajasini, B ning birinchi darajasini chiqarib ketasiz. A B chiqib ketdi. A ning o'zi plus B dan 2 ta edi, bittasi chiqib ketsa bitta B bo'ladi. Mahrajda esa 9. Buni teskari qilasiz. 3a suratga chiqadi, b kvadrat esa mahrajga tushadi. Bo'lish o'rniga ko'paytirish. 3 bilan 9 ni qisqartirasiz, 3 qoladi. B dan 1 ta ekan, b dan 2 ta ekan, bular qisqaradi, bittasi mahrajda qoladi. Suratda a ko'payapti a plus b, a plus b. Mahrajda esa 3 ko'payapti b, 3b. Mana buni xohlasangiz ichkariga ochib chiqishingiz mumkin. Ana aga ko'paytirasiz a kvadrat bo'ladi. Ana baga ko'paytirasiz a b bo'ladi. Mahrajda esa 3 b. Mana bunday natija olsangiz ham bo'ladi. Keyingisi 515 ga o'taveraymi? Qolganlarni mustaqil qoldirib. 15 ni 5-si. 3 x plus y taqsim 4 y kvadrat x kvadrat plus y kvadrat. Ko'paygan x kvadrat plus y kvadrat taqsim x kvadrat minus y kvadrat. Formulani birdan yoyib yuborishga shoshilmay turing, chunki deganda mana bu x kvadrat plus y kvadrat, pastda ham x kvadrat plus y kvadrat, ora ko'paytirish. Bularni siz qo'rqmasdan qisqartirib tashlasangiz bo'ladi. Ana endi mana buni formula a kvadrat minus b kvadrat, bitta qavs minusdan bitta qavs plusdan qilib yoyishingiz kerak. Suratda 3 x plus y taqsim mahrajda 4y kvadrat. Bu qisqarib ketdi, buni esa yoyamiz. Yoying deyapman. Bitta qavs minusdan bitta qavs plusdan qilib yoyamiz. Shunda mana bu qavslarga javob bir xil narsa. 3 suratda qoladi. Mahrajda 4y kvadrat va ko'paygan x minus y. Ochib chiqilgan variantni ham berishim mumkin sizga. Ochib chiqadigan bo'lsak, 3 suratda mahrajda 4xy kvadrat, 4xy kvadrat minus 4y kvadratni y ga ko'paytirsangiz 4y ni 3-chi darajasi bo'lib qoladi. Chunki 2 ta bilan 1 ta ko'paysa 3 ta bo'ladi. 3-chi darajani yozishingiz kerak. Endi 515 ni men mana bu 4-sini ko'rib bersam bo'ladimi? Yoki 6-sini? 6-sini ko'ramiz. 515'nin 6'sı 5a minus b taqsim
3 karra a kvadrat plus b kvadrat. Bo'lingan a minus b'nin kvadrat taqsim a kvadrat plus b kvadrat. Tushunyapsiz? Adam ha. Bo'lish amali bo'lsa, buni birinchi o'zini yozib olamiz. 5 taqsim 3 a minus b taqsim a kvadrat plus b kvadrat. Siz buni formulani yoyib yuborishga shoshilmang, buni teskari qiling. Ko'paytiramiz. A kvadrat plus b kvadrat suratga chiqadi. A minus b ning kvadrati esa makhrajda. Mana bularga ruxsat berasiz, qisqarib ketadi. A minus b dan bitta ekan, a minus b dan ikkita ekan. Bular qisqaradi, faqat bittasi makhrajda qoladi. 5 suratda taqsim 3 makhrajda va a minus b. A minus b. Mana shunday natija bo'lar ekan. Xo'p, davom etkizamiz. 516 ga o'tayapman. Xo'p, ungacha oltini amallaymiz 1 minutda. A kvadrat plus b kvadrat taqsim a kvadrat minus ab bo'lingan a ni 4-chisi b minus b ni 5-chisi taqsim a ni kvadrati ko'paygan b minus ab kvadrat. Xo'p, qarang, bu juda uzun ekan. Qaytib bir sira ulanib olaylik. Hamma onlayn bo'lsin. Hech kim ketib qolmasin. Xo'p, davom ettiramiz. Qarang. Bu bo'lish bo'lyapti. Bo'lish bo'ldimi? Teskari ko'paytirishimiz kerak. Bunga indamaymiz. A kvadrat plus b kvadratning o'zi, lekin makhrajdan a bir xillik bor, kichik darajasini chiqarib ketamiz. A ni chiqarib ketsak, a ni ikkinchisidan a chiqib ketsa, a ni bittasi qoladi minus a chiqib ketyapti, b qoladi. B qoladi. Endi ko'paytirilgan buni teskarisi. Teskarisi bo'lyapti, makhraj suratga chiqish kerak. Lekin makhrajga e'tibor qilsak, bir xilliklar bor bu yerda. Ham a chiqadi, bir xillik kichik daraja bilan farqlanyapti, ham b chiqadi bir vaqtda o'zida. A dan 2ta edi, bitta a chiqib ketsa bittasi qolyapti. B dan bitta edi, chiqib ketsa hech nima qolmaydi, minus. A bittasi chiqib ketyapti, o'zi bitta bo'lsa qolmaydi. B dan 2ta man deyapti, bittasi chiqib ketsa bittasi qoladi. B. Eshitdimi? Hozir. Mana. Yaxshimi? Tasvir yaxshi boryaptimi? Xo'p. Demak, mana shu makhraji suratga chiqdi mana bu holatda bo'lib. Endi surati esa makhrajga tushadi. Bu yerdan b'larga qaraydigan bo'lsak, a ni 4-chisi minus b ni 5-chisi turibdi. B'larda bir xillik bor. B ni chiqarib ketsak, shunda b chiqib ketyapti, a ni 4-chisi qoladi. B dan 5 ta man deyapti, bitta chiqib ketsa, b ning 4-chisi qoladi. Shunda nima bo'ladi, qarang. Mana bu yerdagi b bilan b ketib qoladi, bu yerda a bilan a ketib qoladi va a minus b bilan a minus b ketib qoladi. Suratdagisi a kvadrat plus b kvadrat qoladi. Makhrajda mana bu 4-chi darajalilarni bunday qilaylik. A kvadrat kvadrat. A kvadrati kvadrat. Kvadratning kvadrati deylik. Endi buni qisqa ko'paytirish formulasi alohida alohida kvadrat ora ayirish. Shu ichidagi mana a kvadrat va b kvadrat turibdi. Bir marta shu ikkalasini ayiramiz, bir marta qo'shamiz, yoyib yuboramiz. A kvadrat minus b kvadrat ko'paygan a kvadrat plus b kvadrat. Mana ana bu ikkalasini bir marta qo'shib, bir marta ayiramiz. Tepadagi qisqarib ketadigan bo'lsa, suratda bir qolar ekan, makhrajda a kvadrat minus b kvadrat qolar ekan. Mana shu natija. Makhrajini yoyib yuborsak bo'lmaydimi? Yo'q. Makhraj qachon yoyiladi? Qachonki formula yoyilishiga bir sabab bo'lsagina yoyiladi. Biron bir sherigi qisqarib ketadigan sheriklari bo'lsagina yoyiladi. Hech qanday sabab yo'qmi? Qolaversin, formula yoyilmaydi. Bu hech qanday sabab yo'q, qisqarib ketadigan sheriklari qo'shiladigan bir nima yo'qki, bu yoyilmaydi demak. Shuni eslab qoling, shuni qoida qilib yozib qo'ysangiz ham bo'ladi. Qisqa ko'paytirish formulasi qachonki bir sabab bo'lsagina yoyamiz. Bo'lmasa shundoq qoldiramiz. Biz 4516 ni yakun qilamiz desak, bu yerda yana bor ekan. Mana bu 3-chisini ishlab bersam maylimi? Yoki 5 nimi? 3 ni ko'raylik. Keyin 517 ga o'tamiz. 3-chisida aytayaptiki, xo'p, a ning kvadrati minus 25 taqsim a ning kvadrati minus 3a. Xo'p, keyincha bo'lingan a qo'shuv 5 taqsim 9 minus a ning kvadrati tenglik. Qarang.
Mana bu 25'ni bizlar bu 5 berilyapti. A qo'shuv 5. Oldindan bilib turibmizki, bu yoyilishga muhtoj, sabab bor. Mana bu yursa, bu yerda 9 ni 3 ta kvadrat deb olishimiz kerak. Chunki bu ham yoyilishga muhtoj. Bu yerda a ni chiqarsak a minus 3 bo'ladi. Bunda ham a minus 3 ni hosil qilsak bo'ladi. Endi suratini yoyib yuboramiz mana bu suratini. A kvadrat minus 5 ni kvadratini. A minus 5 a plus 5 qilib. Mana shunday yoyib yuboramiz. Mahrajdan esa bir xillik bo'lgan a ni kichik darajasini chiqarib ketamiz. Ana o'shanda a dan 2 ta edi, bittasi chiqib ketsa bitta qoladi minus. Adam bitta edi, o'zi chiqib ketsa 3 qoladi. Mana. Endi buni teskari qilib ko'paytirishimiz kerak, chunki biz bo'lish ishlayapmiz. Ko'paytiramiz teskarisiga. Buni yana yoyib yuboramiz. Suratda shu yoyiladi. 3 minus a 3 plus a bo'lib. Mahrajda esa a plus 5 tushadi. A plus 5 tushyapti. Endi a plus 5 bilan a plus 5 qisqarib ketadi. Mana bu a minus 3 va mana bu yerda 3 minus a. Joyi o'zgarganini sezib qoldik. Birinchi o'rinda a kelyapti, keyin. Demak, bular qisqaradi. Faqat biz gaplashib o'tgan edik, minus evaziga qisqaradi. Minus evaziga qisqaradi. Bu minus evaziga qisqarganini eshitaman. O'sha minusni farqi yo'qmi? Mahrajdan chiqarsak, suratdan chiqarsak farqi yo'qmi? Farqi yo'q, farqi yo'q, lekin sizga tavsiya qilgan bo'lar edim. Bundan ham minus chiqarsangiz bo'ladi, bundan ham chiqarsak bo'ladi. 99% holatlarda suratdan chiqarishga harakat qiling. Minus qisqaryapti, bular qisqaryapti, minus evaziga. Joyi almashib qolgani uchun shunday bo'lyapti. Joyi almashmaganda shundoq qisqarib ketgan bo'lar edi. Bu minus evaziga qisqargan minusimiz shundoq kesinda bu birinchi qavsga ta'sir etsin. Ta'sir etsin. Ta'sir ettiramiz. Ta'sir ettirsak joyini o'zgartirib yozsam maylimi birdan? A minus 5 emas, minus ta'siri hisobiga 5 minus a bo'lib joyi o'zgaryapti. Minus hisobiga shunday bo'ldi. Bu demak buni joyini hisob oldik. Mundoq qarayapmiz, hech narsa qolmagan va bu bor. 3 plus a. Mahraj deysa mana bu a turibdi. Buni ochib chiqing. Yoki shundoq variantlarda ham mana shu holatda ham javob beriladi. 5 ni 3 ga ko'paytirasiz 15. 5 ni a ga ko'paytirasiz 5 a. A minus a ni 3 ga ko'paytirsangiz minus 3 a. Minus a ni plus a ga ko'paytirsangiz minus a kvadrat. Taqsim mahrajda a. Tenglik 15. Tenglik 15 plus 5 a dan 3 a ketsa 2 a. Minus a kvadrat. Minus a kvadrat. Mahrajda esa a. Mana. Mana shu natija bo'lar ekan. Savollaringiz bo'lsa marhamat. Eshitaman. Oldiga chiqarib, suratini qalsi uchun ko'paytirib yozsangiz, shunday. Birdaniga. Oldiga chiqarib, eng boshiga chiqarib, o'sha minus. Ha, eng boshiga chiqarsangiz ham bo'ladi. Tasavvur qiling, mana bunday eng boshiga chiqsa qanday holat bo'ladi? Minus eng boshiga chiqdi va a minus 5 bor. A minus 5 bor. Va ichkariga minus ta'sir ettirib yuborsangiz, kaos tashlab yuboraman desangiz, bu minus a bo'ladi. Buni ta'sir ettirsangiz plus 5 bo'ladi. Keyin 5 ni birinchi o'ringa yozing plus bo'lgani uchun, ani ikkinchi o'ringa yozing. 5 birinchi o'ringa keldi, plusini yozmasak ham bo'ladi. Birinchi o'rinda plus kelsa minus a qilib 5 minus a bo'lib qoldi mana. Minus ta'sir etdi, shuni hisobiga o'rni almashdi deyapmiz. Birdan vaqtdan yutish uchun shunday qilyapmiz. Ana shunaqa qarab turganda o'sha minusni o'sha oldingi qavsga ta'sir qildirib yozdiramiz. Minusni o'zini qoldirmaymiz-da, shunday. Ha, yo'q, qoldirmang. Lekin bu yerda ikkitalik ifoda bo'layotgani uchun qoldirmang. Bittalik ifoda kelib qoladi. Masalan, mana bunisi bo'lmaganda edi, mana 3 plus a bo'lmaganda edi, mana buni test tuzuvchi yozmaganda, mana shuni ishtirok ettirmaganda misoliga, mabodo minus oldinga tushsa 5 minus a taqsim mahrajda a bo'lib qolardi-ku. Bu minusni siz kasr chizig'ini oldiga yozish orqali qavsdan qutulsangiz bo'ladi. Mana kasr chizig'ini oldiga yozasiz, 5 minus a ni b qavs yozasiz mana. Bunday 6 tursa qavs bo'lishga majbur, lekin kasr chizig'ini oldida minus tursa qavs qo'yishingizga majbur emassiz. Qavs chizig'ini oldida tursa. Tushunarlimi? Farqlang ikkala holatlarni. Nazariy kitoblarda kelgan.
Uçursam mayli mi? Doskadagilar ketaversin mi? Siz olgan kitob bor-ku katta. To'plamga o'xshab ketadi. O'shanda ha, har bir mavzuda shtrix kodlar biriktirilganmi? Har bir o'sha mavzuda shunaqa. U shtrix kod nimani bildirar ekan? Skaner qilib ko'rdingizmi? Video darsiga ochilyapti. O'shani endi ertaga darsda so'rayman, o'sha kursdoshimdan. O'shanga bunday ko'rsatsangiz manimcha javobi shunaqada. Ha, javoblarini chiqarib beradi. Shunaqa. Yaxshi. Javoblari ham bor. Innovatsion kitob ekanda. To'g'ri. Eshitaman. Ba, anaqa siz test tashabbusga oldida hamma mavzular bormi dechida men. Hammasi, butun 6 sinfda testlarini tashadim. 5 sinfni ham xuddi shunaqa qildim. Javoblari ham bor kaliti. İçidami ustozim? Ha, kaliti ham ichida eng pastida kalitlar bo'ladi. Katakcha qilib jadvalga kalit kiritilgan. Faqat e'tiborli bo'ling, uni chiqarib kelsangiz tushunarli bo'ladi. Bunda elektron variantda ko'rsangiz, uncha payqamay qolishingiz mumkin. Uni hammasini chiqarib olib, bitta papka qilib taxlab qo'ysangiz, tavsiya qilgan bo'lardim, akkuratni qilib ishlab borardingiz. Foydasi tegadi. Birinchi testni o'zini ishlab turib, keyin o'zingizni tekshirib olasiz-da javobini. Bor javoblar, barchasi javoblik hammasi. 150 ta aligan bor hatto ki. Hammasini kalit biriktirilgan. Ha, 7 ga ham shunaqala qilaman. 7 sinfga ham. Keyin to'plamga ko'rasiz. To'plam guruhimizga ham yangilik qilyapman hozircha. Izlab-izlab yo'q-yo'qlardan topib. Unda ham nima bo'ladi? Mavzulashgan ketma-ketlikda testlar. Mavzulashgan. Mana 5000 ta test birdan tortib 5000 gacha boradi. Birinchi mavzusi masalan bo'linish belgilari bo'lsa, 10 ta bir xil misol, keyin yana 10 ta yana bir xil misol. Bittasini ko'rsangiz, qolgan bittasini ishlarsangiz, qolganini ham ishlay olasiz. Bittasini ishlamasangiz, qolganini ishlamaysiz. U men hali tushuntiraman uni qanday ishlash kerak, nima qilish kerak, shuni yo'lga qo'yamiz hali. Men aytaman uni. Bizdan uzoqlashmang, yangiliklar ko'p. Ana bu masal. Televizor o'qaldi. Televizor o'qitdi ya. Reklama. Qarang. 516 ni yakun qildik. Endi 517 ga o'tamiz. 517. 517 dan 2 ni ko'rib o'tamiz. 2 yaxshi berilgan. A kvadrat minus 8a plus 16 taqsim mahrajda b plus 3 bo'lingan yashang b minus 4 ning kvadrati taqsim b kvadrat minus 9 mana bu uzun ko'ringanini bu yoqqa olib oling iloji bo'lsa birinchi ish qilib a kvadrat minus 8a plus 16 16 ni siz 4 kvadrat deb yozing esingizda bo'lsa kvadrat ostidagini olamiz kvadrat ostidagini olamiz a ni va 4 ni olamiz agar shu ikkovni ko'paytmasini yana ikkiga ko'paytirsak buni bersa biz to'g'ri qilayotgan bo'lamiz ikkovni ko'paytirsak 4a bo'ladi 4ani ikkiga ko'paytirsak 8a bo'ladi bo'ldi ora mana bir minus bo'lsa bu yoqqa minus qo'yardik bu yoqqa plus bo'lsa bu yoqqa plus qo'yardik esizda bo'lsa va uniga kvadrat ko'tarib qo'yardik bunaqa misollar ishladik-ku endi shuni yopganimizni formulani yopamiz formulani yopganimizni aytib qo'yamiz demak a minus 4 va uning kvadrati taqsim b plus 3 xo'p buni ko'paytirilgan qilamiz da teskari qilamiz 9 ni 3 ni kvadrati qilib oling xo'p b kvadrat minus 3 kvadrat teskari bo'lsa suratga chiqadi b kvadrat minus 3 kvadrati nima deysiz yo'q yozamiz b kvadrat minus 3 kvadrati suratga yozdik birinchi suratga yozib oling suratga shuni yoyib yuboring mayli mana buni suratga yoyilishini yozib oling b minus 3 b plus 3 bo'lib mahrajga mana bunisi tushadi mana bu mahrajga tushadi teskari qilyapmiz b minus 4 ning kvadrati qarang b minus 4 ni kvadrat b minus 4 ni bu a minus 4 ni kvadrati ekan ami yo'q mana b ekan misolda man a ko'ribman buni b ekan
Şimdi b minus 4 ni kvadrat bo'ladi-da. Ani joyiga b. Endi b minus 4 ni kvadrati bor-ku, bular ketadi, yo'q bo'lib ketsin bular. B plus 3, b plus 3 ketdi. Natijada b minus 3 qoladi. Tamam. 4 ni ham xuddi shunday ishlab olishingiz kerak. 4 da hay ishlaydi ana shu 4 ni qarang. A kvadrat minus 2a plus 1 taqsim 2a plus 1 bo'lingan a minus 1 taqsim 4a kvadrat minus 1. Qarang. Mana bunaqa uzun kelib qolsa, uzun kelib qolsa. A minus 1. Ha, a minus 1 ni kvadrat. Shuni ba'zi bir holatlarda shunday bosim bilan o'tirgan vaqtingizda aql chaqmay qoladi ana shu ekanligini. Birdan ayta olmay qoladigan vaziyat bo'ladi. Shoshilmasdan, mayli sizga to'g'ri variant kerak-ku. Shoshib xato variant olgandan ko'ra bir 2 sekund, 3 sekund vaqtingizda ayamasangiz, shuni to'g'risini chiqarasiz-da. Birinchi ish qilib, mayli, maydalab qilib yozing. Hech nima qilmaydi. Hech kim sizni orqangizdan misol avtomat tirab turgan yo'qda. Shoshilmang. To'g'ri javob chiqarib bersangiz bo'ldi. Mana bunga kvadrat qo'ysak hech nima qilmaydi. Kvadrat ostidagi a ni, kvadrat ostidagi 1 ni bu yerga yozib olamiz. A ni va 1 ni. A ni 1 ga ko'paytirib 2 ga ko'paytirsak buni bersa, demak biz to'g'ri qilayotgan bo'lamiz. 1 ni yozib oldim. A ni 1 ga ko'paytirsam a bo'ladi, 2 ga ko'paytirsam 2a bo'ladi. To'g'ri. Mana bu yer minus bo'lsa minus qo'yasiz, bu yer plus bo'lsa plus qo'yasiz. Va uni qavsdan tashqari kvadrat. Bo'ldi, mana shu narsa ekan. Endi mana 4 a ni kvadrati bor-ku. 4 ni siz 2 ni kvadrati desangiz bo'ladi. Ikkalasida ham daraja bir xil bo'lgani uchun siz bitta qavs-qop vanday kvadrat qo'ysangiz bo'ladi. 1 ga ham kvadrat qo'ysangiz bo'ladi. Bo'ldi, qarang, joyini solyapsiz. O'zi tamom. Misol ishlandi. Mana buni bizlar bu yerga joylashtiramiz. Demak, davomi. A minus 1 ning kvadrati taqsim 2a plus 1 ko'paytirilgan, ko'paytirilgan buni teskarisi. 2a minus 1 2a plus 1. Mahraj deysa, mana a minus 1. Qarang, 2a plus 1 bilan 2a plus 1 ketadi. A minus 1 ni 2-chi darajasi, a minus 1 ni 1-chi darajasi. Mana bilan bittasi ketadi. Bittasi tepada qoladi. Demak 2a minus 1 qolyapti va a minus 1 qolyapti. A minus 1 qolyapti qavsda, bitta qolyapti va 2a minus 1 qolyapti. Buni ko'paytirib ochib chiqing. Chunki bunaqa variant bo'lmasligi mumkin. Balki ochib chiqma varianti berishi mumkin variantlar ichida. 2a kvadrat bo'ladi. Minus a bo'ladi. Minus 2a bo'ladi. Plus 1 bo'ladi ikkovini ko'paytirsangiz. Shunda 2a kvadrat, mana bu ikkalasi minus 3a. Plus 1. Mana bu javob bo'lar ekan. Bo'ldi, endi bu mavzuyimiz yakunlandi. Yangi mavzuga o'tamiz. Yangi mavzuda bir qancha matnli masalalar ham berilgan. Biz shu matnli masalalarni ishlaymiz. Keyin tarixiy ma'lumot va qarabsizki, kombinatorika boshlanadi. Qarang, yangi mavzuni boshladik. Bu mavzuyimiz algebrik kasrlar ustida birgalikda bajariladigan amallar. Xo'p, qarang. Biz nima qilamiz? Yangi mavzuni boshladik 519-misoldan. Misol ko'rib boraveramiz. Nazariyani misolni o'zida aytib ketaveraman. Unday qiyin joyi yo'q. Nazariyaga bittalar to'xtab o'tiladigan yangicha qoida yo'q. Mana o'zingiz guvoh bo'lasiz. 519-dan yangi mavzu boshlanyapti. Algebrik kasrlar ustida birgalikda bajariladigan amallar. Mana birinchisidan boshlaylik, qarang. Birinchisi. 1 plus 1 taqsim a bo'lingan 1 minus 1 taqsim a. Xo'p, qarang. Shoshilmang. Hech qanday shoshilmang. Oddiygina qilib ishlab qo'yasiz. Buni birinchi qiladigan ishingiz matematikada qavsni ichini bajarib olishingiz kerak. Uning uchun buni mahrajda bir bor deb, buni ham mahrajda bir bor deb umumiy mahraj berasiz, tamom. Ishingiz birin-ketin pishib boraveradi. Bunga a'dan, bunga ham a'dan. Shunda qarang, a 1 ga ko'paysa, a ni o'zi bo'lib qoladi plus 1 davomida. Plus 1. Mahraj umumiy holatda a bo'lib qoladi. Bo'lingan a ni 1 ga ko'paytirsangiz a bo'ladi, minus 1 davomida, minus 1. Umumiy holatda a mahraj bo'lib qoladi. Endi kasrlarni bo'lishni bilasiz, birinchi kasrni o'zini yozib olishingiz kerak. A plus 1 ni o'zi, mahrajda a. Teskari ko'paytiramiz. A taqsim a minus 1. A larga ruxsat berasiz, suratda a plus 1 qolar ekan, mahrajda a minus 1 qolar ekan. Mana bunday qisqartirib tashlashga absolyut haqqimiz yo'q, chunki plus va minus
ruxsat bermaydi to'ppa-to'g'ri. Keyingisi mana bu 4. 4-inchisi m taqsim n plus n taqsim m plus 2 ko'paytirilgan 1 plus m minus n taqsim m plus n. Mana shuni ko'paytmani bajarishimiz kerak. Xo'p, nima ishlarni amalga oshirishimiz kerak desak, bu yerda birinchi qavs ichini bajarib olamiz, bunda ham qavs ichini bajarib olamiz. 2 ni maxrajda 1 bor deb. Bunda m boru, n yo'q. Bunga n dan maxraj. Bunda n boru, m yo'q. Bunga m dan maxraj. Bunga ikkalasi ham yo'q. M n dan maxraj. Buni birini maxrajda 1 boru, m plus n yo'q. M plus n dan maxraj. Ketdik qarang. Ha bunga ham bunga ko'payadi. M kvadrat plus n kvadrat plus 2mn. Maxrajda esa m bilan n ni ko'paytmasi. Ko'paytirilgan. Mana bu 1 ga ko'paysa, 1 ni m plus n n ga ko'paytirsangiz, m plus n davomida plus plus m minus n. M minus n. Maxrajda esa m plus n. M plus n. Shunda qarang. Mana bu yerda n bilan n qisqarib ketar ekan. Mana bu qarang. Kvadrat kvadrat 2 on ko'paytmasini ikkilangani. Mana kvadrat kvadrat 2 on ko'paytmasini ikkilangani yoki mana bu yerda kvadrat kvadrat 2 on ko'paytmasini ikkilangani. Buni yopilishi xuddi bular kabi bo'ladi. M plus n ning qavsdan tashqarida kvadrat qilib yopilar ekan mana bu. Kvadrat kvadrat va 2 on ko'paytmasini ikkilangani. Mana formula. Taqsim m n. Suratda nima qoldi desa m ga m ni qo'shib yuborsak 2m bo'ladi. Maxraj desa m plus n. Biz bilamizki m bilan m qisqarib ketishini va m plus n dan 2 ta ekan m plus n dan bittasi qisqarib ketishini bilamiz. Natijada 2 qolyapti va m plus n qolyapti. M plus n qolyapti. Va maxrajdan n ni o'zi qolyapti. Buni ko'paytirib berishi mumkin. 2m plus 2n taqsim n qilib. Mana javobimiz. Qolganlari xuddi shunga o'xshash 520 ga o'tamiz. 520. Savol yo'q-a? Tushunarli bo'lyapti. Xo'p, birinchisi. Birinchi misolim. 1 minus a minus b taqsim a plus b. Qarang, minus kasrni oldida turibdi. Minus kasrni oldida. Ana shunaqa vaziyatlarga e'tiborli bo'ling. 2 plus 2b taqsim a minus b. Birinchi qavs ichini bajarib olasiz, keyin bu qavs ichini bajarib olishingiz kerak. Bunga maxrajda 1 bor, maxrajda 1 bor. Bunga a plus b dan maxraj berasiz, mana bunga esa a minus b dan maxraj berasiz. Bir har qaysiga ko'paysa, baribir a plus b ni o'zi bo'ladi. Bunga qavs kiydiring, chunki minusdan keyin kasrlik ifoda bo'lsa, biz qavs bo'lmasa ham qavsga olar edik. Minus ta'sir ettiradigan bo'lsak, minus a plus b bo'lib ketadi. Mana bu ta'sir etadi, minus a bo'ladi, bu ta'sir etsa plus b bo'ladi. Maxrajda umumiy holatda a plus dan b bo'ladi. Ko'paytirilgan. Buni har qaysiga ko'paytirasiz. 2 naga ko'paytirsak 2a, 2 ni minus b ga ko'paytirsak minus 2b, plus 2b, plus 2b. Taqsim maxrajda esa a minus b bo'layapti. Natijada nimalardir qisqarib ketadi va nimalardir qoladi, qarang. Ularga javob beramiz. B ga b ni qo'shsak 2b bo'ladi. Bu yerda esa 2b larga javob berasiz, 2a qoladi. Maxrajda esa b plus a ga b a minus b ko'payadi, a plus b ga a minus b ko'payadi. Suratda 2 bilan 2 ni ko'paytirasiz, 4 ab, ab ko'payapti ekan, maxrajda mana bu formula yoyilishida turibdi. Biz bu formula yoyilishini yopilish holatiga o'tkazib olamiz. A kvadrat minus b kvadrat mana. Mana shu natijamiz. Doskani o'chirib tashlasam maylimi? Savollar yo'q, ha? Yo'q, savol yo'q. Yaxshi, 520 ni yana davom ettiramiz hali. Bitta ko'rdik, ikkita ikkita ko'rib beraveraman. O'zi qiyinlardamiz-da biz. Yaxshigina aytibdamiz. Doskada ko'rilgan misollarni men ko'rganlarimni ham mana bunday ishlab ko'rsatib, o'tilganlarni ham siz qayta ishlayvering. O'zingiz mustaqil qaramasdan ishlayvering. Meni o'quvchilarimda qoldirmasdan 0-0 qilib ishlab ketavering. O'quv markazidagi o'quvchilarimda shunday bir odatlanib qolganki, doskada ko'rib bergan misolni bir payt daftar tekshirsam ishlamagan bo'ladi.
Nima uchun bunaqa qilyapsizlar deganimda, ishlangan-ku, nima qilaman ishlab deydi. Ye. U ishlangan degani, buni men ishlaganman. Sen ishlaganing qani deyman-da. Xo'p, qarang, davom ettiramiz. Ha, o'zingiz qaramasdan mana ko'rsatilganlarga qaramay ishlasangiz, shunda sizda nima bo'ladi? Ancha yuqoriroq natija bo'ladi. Hozir bizlar 520 dan birini ko'rdik. 520 dan mana endi 3 ni ko'ramiz. Chunki minus ishoralarda juda ajoyib berilgan. 520 dan 3. Uchinchisida aytayaptiki 6 taqsim a minus b minus 5 taqsim a plus b ko'paytirilgan a minus b taqsim a plus 11 b. Xo'p, birinchi qavs ichini bajarib oling. Endi birinchi eshitib shuni bajarib olishimiz kerak. Bunga a plus b dan maxraj. Mana bunga esa a minus b dan maxraj. Chunki a plus b buni maxraji. Bunda yo'q. To'ldirib olyapmiz. A minus b buni maxraji. Mana bu bunda yo'q. To'ldirib olyapmiz mana. Xo'p, 6 ni har qaysiga ko'paytirishingiz kerak. Minus minus 5 qarang. Minus 5 ni har qaysiga ko'paytirishingiz kerak. Ishoraga ehtiyot bo'ling. Maxrajda nima bo'ladi desa, maxraj umumiy holatda bu bilan mana buni ko'paytmasi bo'lib qoladi. A minus b ko'paygan a plus b umumiy holatda bo'lib qoladi. 6 ni a ga ko'paytirasiz 6a bo'ladi. 6 ni b ga ko'paytirasiz 6b bo'ladi. Endi minus 5 ga navbat, minus 5 ni a ga ko'paytirasiz, minus 5a bo'ladi. Minus 5 ni minus b ga ko'paytirsangiz, plus 5b bo'ladi. Natijada qarang, 6a ga 5a hisoblashadi, 6b bilan 5b hisoblashadi. 6a dan 5a ni ayirsam, bitta a qoladi. Plus 6 ta b ga 5 ta b qo'shib yuborsam, 11 ta b bo'ladi. Maxrajdagi mana buni esa men formula yoyilishda turibdi ekan, yopib olaman deb yopmang formulani. Nimaga? Chunki mana bu yerda sezyapmanki, kutib oladigan sherik bor. Yopsam aqa kelib yana ochishim kerak formulani. Demak, formulani yopmayman, o'zligicha qoldiraman. Shu narsa bizani qavsimizdan chiqqan natija ekan. Bu birinchi ishimiz yakuni bo'ldi. Endi shu qavsdan chiqqan natija bilan mana bu ko'payish kerak ekan. Ko'paytiramiz a minus b taqsim a plus 11 b ni. Doska ko'rinyaptimi? Rang och bo'lib qolmadim. Oxiri yozganingiz yaxshi ko'rinmayapti. Mana talablarga buni ol. Xo'p, qarang. A plus 11 b bilan a plus 11 b ketdi. A minus b bilan a minus ketdi qisqarib. Shunda suratda bir qoladi, maxrajda a plus b qoladi. Bo'ldi, mana shu natija bo'lar ekan. Endi keyingisi shuni ko'rdik. Xo'sh, 4-chisi. 4-chisini ko'ramiz. Ko'raveray-a. Yaxshi. Topa to'g'ri ancha vaqtni yutkazib qo'yamiz agar. Masalan, 521. Voy, bu 6 sinfga ham shunaqa zo'r masalalar beradimi? Birinchisidan boshlaymiz. 2m plus 1 taqsim. A? E, 7-chi sinfku bu. Ha, men 6-ni ishlatman deyotibman. Ana shundayda sizdan chiqib ketar qaysini ishlatgansiz. Qarang. Mana bu 2m minus. Ning bor uzr. 2m minus 1, 2m plus 1. Maxraj yo'g'idan to'ldirishimiz kerak. Bunga 2m plus 1 dan maxraj beramiz, mana bunga esa 2m minus 1 dan maxraj beramiz. Shunda qarang, mana bu bilan bu ko'payar ekan. Ikkalasi bir xil narsa. Bizlar mana bunda kausga olib, bunda kausga olib, 2m plus 1 dan ikkalasi bitta narsa ko'payapti. Birinchi ish qilib yozib oling. Bu degani 2m plus 1 ni kvadrati bo'lyapti degani. Hozir mana bu plamaster. Minus, sizga aytdim, agar manfiydan keyin kasrlik ifoda va ko'paytmalar kelsa, qavsga olishimiz kerak. Bu yerda ham xuddi shu gap bo'lyapti. Mana bu
2 minus 1, 2 minus 1. Bir xil narsa ko'payapti surat. Bu degani 2m minus 1 ning kvadrati bo'lib qoladi degani. Mahraj deysa, ana bu ikkalasini ko'paytmasa umumiy mahraj bo'lib qoladi. 2m minus 1, 2m plus 1. Bu haqda yana qayerda gaplashgandik desa, mana bu yerda gaplashib o'tgandik. Ikkalasini ko'paytmasa, ana bu ikkalasini ko'paytmasa umumiy mahraj bo'lib qoladi. Bu yerda ham xuddi shunday holatga tush kelyapmiz. Mana buni yoyamiz formulani, buni ham yoyamiz formulani. Yoyamiz. Buni ham yoyamiz. A kvadrat plus 2ab plus b kvadrat. A kvadrat bo'lsa, 2 ni kvadrati 4 bo'ladi. M ni kvadrati m kvadrat. Plus 2ab. 2m ni ab yemiz. Mana bu 2 ni ko'paytmasi 2m. Yana 2 ga ko'paytirsak 4m. Plus mana 1 ni kvadrati 1. Minus minus. Buni esa qavsda ichida yoyaman. Qavs qo'yamanda buni yoyaman. A kvadrat 2m ni kvadrat 2 ga bo'lganda 4 m kvadrat. Xuddi shunday mana bir minusligi. Minus 4m plus 1 mana buni yoyilishi. Mahrajda ikkalasini ko'paytmas bo'lyapti. 2m minus 1 ko'paygan 2m plus 1. Tasvir yaxshi boryaptimi? Hammasi joydami? Yaxshi. Endi mana bu minusni ta'sir qildirib yuboramiz. O'zi ko'rdingizmi, bir ishni birinchi ishni boshlayversangiz, matematikada keyingi ish ham kelib chiqaveradi. To yakun bo'lmaguncha ishlar ko'rib turaverasiz. Ikkinchi ish nima qilishingiz, undan keyin nima ish qilishingiz o'zi hosil bo'lib kelaveradi. Qarang, minus ta'sir ettirib yuborsam, hozir yana bitta ish paydo bo'ladi menga. Qachon misol yakunlanadi desa, shu ishlarim tugab qolsa, hech qanday ish qila olmasam, misolda yechilish yakunlanib qoladi. Demak, 4m kvadrat plus 4m plus 1. Ya'ni mana buni o'zini yozib oldim. Bunga minus ta'sir ettiraman. Minus 4m kvadrat bo'ladi. Bunisi plus 4m bo'ladi. Mana bunisi minus 1 bo'ladi. Minus 1. Mahrajda mana buni yoyilishi. Mayli, yoyilishini sudrab yuraveraylik. Yopmaymiz. Formula bitta qavs minus bitta qavs plus-ku. Yoporaman desam, mana bu yerda kutib turibdi. Hozir 5 ni chiqarsam shundan. 2 ga 5 10 ni beradi. 2m bo'lib qoladi. Minus 1 qoladi. Bu yerda shu sherik bor-da. Demak, o'sha jarayongacha men yopmayman formula. Oldindan ko'rib bilyapman. Nima qilishdi? Agar oldindan ko'ra olmasangiz, buni yopib qo'yishingiz mumkin. Yopsangiz ham hech nima qilmaydi formulani. Zarari yo'q. Qaytanga qisqaroq yozasiz. Hozir uzun qilib yozib o'tmaysiz-da. Mana 4m kvadrat va bu 4m kvadratlar qisqarib ketadi. Bu plus 1 bilan minus 1 qisqarib ketadi. Natijada 4 ta m bilan 4 ta m qo'shilsa, davom bu yerdan yozibman. 8m suratda bo'ladi. Mahrajda esa ana bu ifoda. 4m 4m qo'shilib 8m yozdim. 2m minus 1 va 2m plus 1. Birdaniga ko'paytiramiz mana buni teskarisiga. 5 ni chiqarib yuboraylik. 5 ni chiqaryapmiz. Mana mahrajdan 5 ni chiqaryapmiz. 2 ga 5 10 deb beradi. 5 chiqib ketsa 2 qoladi. 2 hamda m qoladi. 5 chiqib ketyapti minus 1. Minus 1. Suratga yozayotganimiz sababi bo'lishida. Teskari qilib suratga yozayapman. Mahraj suratga chiqib ketadi oyoq osmondan. Taqsim. Mana bu mahrajga tushib qoladi 4m. Mana m larga ruxsat. Mana 4 bilan 8 ga ruxsat berdi 2. 2m minus 1 qavs pavsi bilan qo'lishlashib ketsin bular. Shunda 2 ni 5 ga ko'paytirsak 10. Mahrajda 2m plus 1. Tamam. Yana 10 bilan 2 ni qisqartirib tashlamang. Bu yerda plus amali bor. Mumkin emas. Ha, mumkin emas. Keyingisi 521 dan 4-sini ishlab ko'ramiz. Hozir qolgani keyin o'zingizga mustaqil bo'ladi. 4-si. 521 dan 4-sini ishlayapmiz. Misolni berilish quyidagicha. Vaqt shunchalik tez o'tib ketyaptimi? Mayli, ulayveramiz. M minus 2 taqsim M minus 5 bo'lingan M kvadrat plus 24 taqsim M kvadrat minus 25. Minus 4 taqsim M minus 5. Qarang, buni darhol mahraj berishga shoshilmang. Avvaliga mana buni yoyib oling. Birinchi ish qilib, bilasiz, matematikada qavs ichi bajariladi. M kvadrat plus 24. M kvadrat plus 24 taqsim
Mana bu 25 ni 5 ni kvadrati deb olyapman va buni yoyib yuboryapman. M minus 5, M plus 5 deb. Davomida minus 4, minus 4 taqsim M minus 5. M minus 5, M minus 5 ikkalasida ham bor, lekin buni M plus 5 e bunda yo'q. Yo'g'ini to'ldirib olishimiz kerak. Mahraj mana bu ikkovini ko'paytmasi bo'lib qoladi. M minus 5 bilan M plus 5 ni ko'paytmasi bo'lib qoladi. Suratda esa qarang, M kvadrat plus 24. Va minus 4 ni har qaysiga ko'paytirishim kerak. Minus 4 ko'paysa M bilan minus 4 M. Minus 4 ko'paysa 5 bilan minus 20 bo'ladi. Shunda M kvadrat, M kvadrat, minus 4 M, minus 4 M. 24 dan 20 ni ayirsam plus 4 bo'ladi. Taqsim M minus 5, M plus 5. Mahrajda. Ha, mana buni 2 ni kvadrati desam, kvadrat ostida turganlarni ko'paytmasi m ni bunga ko'paytmasi 2 m bo'ladi. Ko'p yana ikkilangani 4 m buni beryapti. Demak, esizda bo'lsa m ni qo'yib olamiz, 2 ni qo'yib olamiz. Ora minus bo'lsa minus qo'yamizda kvadratga oshiramiz. Formulani yoyilishini yopib olamiz. Yopdik. Xo'p, mahraj desa m minus 5, m plus 5. M minus 5, m plus 5. Endi ikkinchi ishimiz, ikkinchi ish. Ha, shuning uchun ikkinchi ish, mana buni o'zini yozib olamiz. M minus 2 taqsim M plus 5. M minus 5, 5 ekan. Shuni bo'lishtiribdi, qavsdan chiqqan natijaga deyapti. Qavsdan chiqqan natijamiz, biz birinchi ish qilib ishlab oldik. Mana buni ishladik. Demak, shuni teskari qilib ko'paytirishimiz kerak ekan. Buni teskari qilsak, M minus 5, M plus 5 suratga chiqadi. Mahrajga esa M minus 2 ni kvadrati bo'ladi. M minus 5 larga javob M minus 2 va M minus 2 ni kvadrati. Bular qisqarar ekan, faqat bittasi mahrajda qoladi, chunki ikkita mahrajda. Suratda M plus 5 qoldi, mahrajda esa M minus 2 qoldi. Mana bu natija. Ko'rindimi? Tasvir yaxshimi? Hammasi joyidami? Sam uchib qopti. O'zi yakunlagandek misolda. Boshladik. Biz hozir 500 ni nechini ishladik? 22 ni ishladik mi? 522. 522 ni qaysi birini ko'rsak arziga olaylik. Ikkinchisini ko'ramiz. 3 ni 522 dan 3. Xo'p. S plus D taqsim S minus 2S taqsim S minus D. Xo'p, ko'paytirilgan D minus S taqsim S kvadrat plus D kvadrat. Tenglik. Nima deysiz? Ha. Endi qarang. Buni mahrajda S bor ekan, buni mahrajda S minus D bor ekan. Bunda S bor ekanu, bunda minus D bori, bunda yo'q deb ketib, bunga minus D'dan berib qo'ymang mahraj. Bunga S minus D'dan mahraj beramiz, bunga S'dan mahraj beramiz. Endi S minus D ko'payadi S plus D'ga. S minus D ko'payapti S plus D'ga. Umumiy mahraj berayotganda qarang, mana bergan mahrajimiz bunga ko'payapti. Bu formula yoyilishi bo'lib qolyapti. Bizlar buni minus D'ga qarab yopib olishimiz kerak. S kvadrat minus D kvadrat. Bitta qavs minuslik, bitta qavs pluslik. Demak, buni yozyapmiz. S kvadrat minus D kvadrat. Minus mana bu ko'paysa S ga 2 S kvadrat. Taqsim mahrajda S ko'paytirilgan S minus D. Ko'payapti D minus S taqsim S kvadrat plus D kvadrat. Endi qarang, S minus D bilan D minus S qisqaradi, faqat nimani evaziga desak, minus evaziga, chunki deganda joy almashib qolgan. Agar ora plus bo'lganda unday qilmas edik, shunchaki qisqartirib ketardik. Orasi plus bo'lganda minus evaziga qisqaradi demas edik. Orasi minus uchun shunday qilasiz, eslab qoling. Qoida qilib yozib ketsangiz ham bo'ladi. Qoidani mana chetgachaga qistirib qo'yib, mana shunaqa vaziyatlarda plus bo'lsa, minus evaziga shart emas, shunchaki qisqartiramiz degan ma'noda yozsangiz bo'ladi. Endi nima qoladi qarang, S kvadrat minus 2S kvadrat hisoblashsa, minus D kvadrat minus S kvadrat qoladi. Mahrajda S ko'paytirilgan. Bu yerda minus evaziga qisqaryapti, minusini olib qo'yavering. S kvadrat plus
D kvadrat. Bundan minusni chiqaramiz, minus tashqariga chiqaramiz. Shunda bu plusdan bo'lib ketadi ikkalasi ham. D kvadrat plus C kvadrat. Bu chiqqan minus bu bilan kelib to'qnashsin. 2 ta minus plusga aylanib ketadi. Natijada 1 taqsim C kvadrat plus D kvadrat. Mana bu yerda esa C. Bularga javob berib yuborasiz. 1 taqsim C. Tushundingizmi nima bo'lganini? Bundan minus chiqardik. Evaziga ishoralar qarama-qarshiga o'zgardi. Chiqqan minus bu bilan ko'paysa, x kvadratni nima qildingiz? Shuni tushunmadim. Qaysida? Ana c kvadrat, suratda c kvadrat minus d kvadrat minus x kvadratni nima qildingiz? Xo'p, qarang. C kvadratdan plusdan bitta, c kvadratdan minusdan ikkita, kattasidan kichigini ayirib, kattasining ishorasi. Ikkita c kvadratdan bitta c kvadratni ayirdik, bitta c kvadrat qoldi. Va kattasining ishorasi minus, minus c kvadrat. Mana minus d kvadratni yozdim. Tushunarlimi? Tushunarli. 1 taqsim c. Xo'p, endi 522 dan 2 ni ko'ramiz, 1 ni ko'rsatib o'tishim kerak, chunki 1 arzigulik. 522 dan 1. Qarang. A kvadrat plusdan ab taqsim. Xo'p. Shundaymi? Yo'q. Ha, to'g'ri. A kvadrat plus b kvadrat. Shu ko'payapti ekan. A taqsim a minus b minus b taqsim a plus b. Birinchi mana qavs ichini bajarib olishimiz kerak, birinchi ish qilib. A taqsim a minus b minus b taqsim a plus b. Bunga a plus b dan mahraj, bunga esa a minus b dan mahraj. Umumiy mahraj. Shunda umumiy holatda mahraj bu bilan ma'muni ko'paytmas bo'lib qoladi. A minus b karra a plus b bo'lib qoladi. Bu a ni har biriga ko'paytirasiz. Minus b ni har biriga ko'paytirasiz. A kvadrat plus a b bo'ladi. Minus b ni har biriga ko'paytirsangiz minus a b plus minus b bilan minus b ko'paysa plus bo'lyapti. B kvadrat bo'lyapti. Mana minus b ni a ga ko'paytiruvdingiz minus a b bo'lganida minus b bilan minus b ko'payib plus b kvadrat bo'lib ketyapti. Shunda mana ularga ruxsat berasiz a kvadrat plus b kvadrat. Mahraj desa a minus b ko'paygan a plus b. Mana shunday bo'lar ekan. Endi ikkinchi ishimiz. Mana bu kasr bilan ko'payadi qavsdan chiqqan natija bunisi. Bundan bir xillik a bor va darajalar bilan farqlanyapti. A ni chiqarib ketsak bo'ladi. Shunda a dan 2 ta ekan bittasi qoladi plus a dan 1 ta ekan u ham chiqib ketsa b ni o'zi qoladi. Mahraj desa a kvadrat plus b kvadrat ko'payapti. Mana bunga a kvadrat plus b kvadrat taqsim a minus b ko'paygan a plus b ga. Shunda a kvadrat plus b kvadratlarga ruxsat berasiz, a plus b'larga ham ruxsat berasiz. Suratda a qolar ekan, mahrajda a minus b qolar ekan. Mana shu natija. Xo'p, endi 523 ga o'taman. Maylimi? Bular bo'yicha savol yo'qmi sizda? 523. 523. Qaysidan boshlasak ekan? Ikkinchisidan boshlasak. 2. Ko'rsatib o'tilmaganlari mustaqil qoldirilyapti. O'zingiz shularga qarab fikrlab, mustaqil o'rnang, videoni ko'rib, qayta-qayta ko'ring, iloji bo'lsa. Xo'p. A taqsim b kvadrat plusdan ab berilishini yozib olay. Bo'lingan a kvadrat minus b kvadrat taqsim 4 ab. Xo'p, nima ishlarni amalga oshiramiz? Biz bilamizki, agar bir xillik bo'lsa, uni kichik darajasini chiqarib olishimiz kerak. Birinchi ish mana bu qavsni ichidan boshlaymiz ishimizni. B taqsim bundan bir xillik bo'lgan a kvadrat va a bor. Kichik darajasi a ni chiqarib keting. Shunda a dan 2 ta edi bittasi qoladi. Plus a ni o'zi chiqib ketsa b qoladi. Plus 2 taqsim a plus b. Plus a taqsim bundan b bor, farqlanyapti. B ni chiqarib ketsak ichkarida bu yerda b. Xullas a plus b bo'ladi. B plus a desangiz ham bo'ladi. A plus b desangiz ham bo'ladi, farqi yo'q. Uni qavsga olsak, hammasida a plus b borda. Lekin bunga qaraydigan bo'lsak, buni b si bunda yo'q. Bunga bitta b'dan. Bunda esa a plus b boru, na a si bor, na b si bor. Ikkovi ham yo'qda, to'ldirasiz. A ham yo'q, b ham yo'q. Bunda b boru, a si yo'q, buni a bilan to'ldirasiz. Shunda ko'paysa b kvadrat plus 2 ab
plus a kvadrat bo'li yapti ko'paysa. Makhrajda mana b a plus b bilan a plus b bilan a va b lar ko'paytmasi bo'lib qoladi. A b ko'paytmasi bo'lib qoladi. Hammasini ko'paytmasi bo'lib qoladi. Yuqoridagi suratni yopib olsak bo'lar ekan. A plus b ning kvadrati taqsim a plus b ko'paytirilgan a b. Bular qisqarib ketadi. Shunda natijada a plus b suratda qolib ketar ekan makhrajda. A ko'paygan b qolar ekan. Ikkitasi bilan bittasi ketib qoldi-da, bittasi suratda qoldi-da. Endi qarang, mana buni suratini yoyib yuborsak bo'ladi, lekin teskari qiling buni. 4a b suratga chiqadi. Mana buni yoyilishi makhrajga tushadi. Yoyilishi qanday bo'lardi? A minus b bo'lar, bitta qavs minus, bitta qavs plusdan yoyiladi. Mana ular ketsa, mana u a b'larga ham ketsa, demak, mana u 4 qolar ekan suratda. Mana u a minus b makhrajda qolar ekan, bo'ldi. Javob mana shu. Xo'p. 420 523 dan yana qaysini ko'rib bersam ekan? 4-sini. Xo'p, mana bu ketdi. Undagi masalalar bo'lganmi? Ha, masalalari juda ajoyib. Xo'sh, qarang. Uyqu bosib qolmadimi? Nomer 10 deyam. Mana bu 5-chi bobga doir sinov mashqlar, testlar deganlar bor-da. Shularni o'zingiz qirib tashlay olasiz, ha? Ko'rib berish shart emas. Shunaqami? Yaxshi. O'shanda faqat bitta nomer 10 deganini ko'rib bersak, salamiz o'tirdi. Nomer 10. Xo'p. Xo'p, xo'p, uni ko'ramiz. Yaxshi. Demak, qarang, 523 dan biz hozir 4-sini ko'ryapmiz. S kvadrat minus A'sı taqsim. Makhrajda A kvadrat minus B kvadrat. O'zingiz o'rnab ko'rasiz. Agar o'rnab ko'rganingizda ham chiqmay qolsa, birgalikda yana doskada ko'rib chiqamiz ular. S minus A'sı taqsim A plus C. Tenglik. Qarang. Bizlar birinchi qavs ichini bajarib olishimiz kerak matematikada har doim. Birinchi ish qilamizda qavs ichini bajarib olamiz. Buni makhrajda bir bor deymizda a plus c dan makhraj beramiz. Har qaysi ko'payadi. C ni a ga ko'paytirsa a c, plus c ni c ga ko'paytirsa c kvadrat. Davomida minus a c, minus a c. Makhrajda esa a plus c. A plus c umumiy holatda. A clarga ruxsat berasiz, c kvadrat qolar ekan va makhrajda a plus c bo'lar ekan. Endi qarang, bizlar bunday qaraydigan bo'lsak, ikkinchi ish qilib. Mana bundan bizlar c ni chiqarib ketsak bo'ladi. Shunday berilganmi o'zi? Ha. Sini chiqarib ketsak bo'ladi. Sini chiqarib ketsak, shunda bu yerda nima qoladi desa, ichki asadan 2 ta edi, bitta s qolyapti minus, s chiqib ketsa a qolyapti. Mana formulani yoyib yuboring. A minus b ko'paygan a plus b. Ko'paygan, mana bu yerda a minus b taqsim bu formulani ham yoyib yuboring. S minus a, s plus a. Xo'p, hozir bu yerda umumiy makhrajni ko'pchilik o'quvchi o'ylab qoladi-da, umumiy makhraj berishga kirishib ketadi. Ikkita kasrga, bu ham kasr, bu ham kasr. Ha, bu yerda hozir ko'paytirish amali bo'lyapti, umumiy makhraj berilmaydi. Qachonki qo'shish amali yo bo'lmasa, ayirish amali bo'lsa, ikkita kasrlarda, ana undan umumiy makhraj bersangiz bo'ladi, mana. Qo'shish amali bo'lsa, yoki oradan bunday ayirish amali bo'lsa, undan umumiy makhraj beriladi. Orada ko'paytirish va bo'lish amali bo'lsa, siz umumiy makhraj bermaysiz. Uni xayolingizga o'ylab ham o'tirmang. Umumiy makhraj berish degan narsani xayolingizga uchiga kiritib o'tirmang, mana ko'paytirish bo'lsa, ikkita kasr. Bularda umumiy makhraj umuman daxli yo'q bu yerda. Bu ko'paytirish, mana qo'shish va ayirishda u umumiy makhraj. Xo'p, qarang. Mana bo'lishni o'rniga ko'paytirish qo'yapmanda, qavsdan chiqqan natijam bu edi. Mana bu edi. Teskari qilaman shuni. A plus C suratga chiqadi, makhrajga C kvadrat tushib qoladi. Makhrajga. Shunda nimalar qisqarib ketadi qarang. A minus B qisqaradi mana. C minus A qisqaradi mana. C plus A, A plus C. Bunda shu turish qisqarib ketadi. Boyna aytgan qoida. Agar shuni minusligi bo'laydi, shuni minusligi bo'laydi, joyi o'zgargani uchun minus hisobiga qisqargan bo'lar. Hozir bu yerda minus emas, ora plus bo'lgani uchun shu turish qisqaradi. Ha. Endi mana bu c bilan c ni kvadrat qisqarsa bittasi makhrajda qoladi-da. Suratda nima qoldisa, hech narsa qolmadi suratda bir. Makhrajda nima qoldisa a plus b qoldi.
Ve köpeğe yan bir rızkı kaldı. Tamam. Ben şimdi netice. Ya ki test uzunca köpeğe ne kaladı? Ben bunu açı bir adı. Bir taksim A'sı. Plus. Bunu köpeğe etirse besle kıl bir adı. Ben onunla kurmuştum. Variantlarda kiladı. Şimdi bizler materli masallarga utu olamız. Dolayısıyla dostkanı uçurup taşıyma bu türlü içe. Keti olsun ha dostkan. Bu da keti. Hop yakşı. Ketti dostkan. Bana institutta okuyatkenler biladı. İnstitutdagi video kurslar benim kurgenman. Uyakta nima ekrandagi narsa oku birletti. Matematikadan ham. Ekran çıkardı. Uşanda narsa oku birletti. Yok şuna kadar stikler. Bu narsa köpçilik hamma joyda bir xil ekranda narsalar o'qib beriladi. U umuman effektsiz narsa u. Hoja kursinga qilingan narsa. Doskada o'tilsa maza qilasiz. Xuddi darsda o'tilgan ruhiyatni beradi, atmosferani. Doskadagi narsa. Xo'p, 524. Qarang. Hajmi V bo'lgan muz bo'lagi massasi P kilogramga teng. Demak, bir muz bo'lagi bor ekan. Bu muz bo'lagini hajmi V ekan. Massasi esa M teng P kilogram. Xo'p, davomida. Hajmi V1 bo'lgan bo'lakni massasi nimaga teng? Hajmi V1 bo'lgan boshqa bir bo'lakcha, muz bo'lakchasini demak, massasi MX bu nimaga teng? Biz bilamizki, muz haqida gap ketyapti. Katta muz bilan kichik muzni bo'lakchasini olasizmi, katta muzni olasizmi? Uni zichligi o'zgarmaydi. Muzmi muzligicha qolaveradi. Aytaylik, muzdan siz biror bo'lakni qirqib olmoqchisiz, o'sha qirqib olingan muz bo'lakchasi qumga, kesakka aylanib qolmaydi. Yo bo'lmasa temirga aylanib qolmaydi. Muzmi muzligicha qolaveradi. Bu degani ro zichlik bunda ham ro zichlik bir xil bo'ladi. Xo'p, bu degani M teng rova bo'lsa, bundagi roni topib, bunday roga qo'yib yuborsangiz bo'ldi, ishingiz pishdi. M ni joyiga P, P teng ro ko'paytirilgan V ni joyiga V. Roni topsangiz V bu yoqqa bo'lishib o'tadi. Ro teng P bo'lu V. Mana. Bundan endi MX ni topmoqchisiz, yana shu formula. Ro ko'paygan V1. Zichlik o'zgarmaydi. Roni joyiga shunday joylashtirsangiz MX massa barobar P taqsim V joylashyapti bu yoqqa. P taqsim V ko'paygan V1. Mana bu javobimiz. Demak, massa ana shunday bo'lar ekan. Tushunarli? Xo'p, keyingisi 500 albatta qiymatlar berilganda qo'yib qiymatini topib olgan bo'lardik. Muzning zichligi 900 ga teng bilsangiz kerak bu narxni 525. Avtomobil soatiga V emas niyo berilyapti. Kilometr tezlik bilan harakatlanadi. Va deb ketaylik. Soatiga V kilometr tezlik bilan harakat qilib S kilometr yo'l bosdi. Demak, V tezlik bilan harakat qilib, mana shu S kilometr yo'lni bosibdi. Agar mototsiklchining tezligi soatiga U kilometr bo'lsa, bu avtomobil haqida gap ketyapti. Xo'p, mashin. Endi mototsiklchi chiqibdi yo'lga, tasavvur qiling. Mototsiklchi yo'lga chiqibdi, shu mototsiklchi tezligi U ga teng bo'lsa, U bo'l kilometr bo'lsa, bu vaqt ichida u qancha yo'lni bosib o'tadi? Bu vaqt ichida. Demak, mashina qancha vaqt sarflagan bo'lsa, aytaylik vaqt. Mashina T vaqt sarflagan bo'lsa, bizga masala shartida bu vaqt ichida deyapti. Mana bu mashina sarflagan vaqt ichida. Demak, mototsiklchi ham shuncha vaqtni sarflagan. Biz S teng VT degan formulani bilamiz. Demak, bundagi SX bu noma'lum. SX ni topsam VT ga qo'ymoqchiman, lekin tezlik U. U T bo'ladi.
Bundan t'ni topamizda bu yoqqa olib kelib qo'yishimiz kerak va bu yoqqa bo'lishib o'tsa t barobar s taqsim v. Nega t'ni olib borib qo'yapmiz? Chunki bunda zichliklar, buni zichligi ham buni zichligi ham bir xil bo'lgani uchun bunda ham endi xuddi zichlik kabi t'lar bir xil bo'lyapti. Sarflangan vaqtlar teng bo'lyapti. Vaqtlari teng bo'lyapti. Bu qancha vaqt sarflagan bo'lsa, mana bu ham shuncha vaqt sarflayapti. Endi bu mototsikl sekinroq yuradi, shuning uchun S ga yaqin yo'lda yurib qo'yishi mumkin emas, chunki sekin mototsikl. Ba'zi mototsikllar tez ham kerak bo'lsa, bir ikkita mashinalaringizdan, ayniqsa GM dan. Bu yerga joylashtiramiz. SX barobar U ko'paygan S taqsim V. Mana bu US taqsim V. Shunaqa javob bo'lar ekan. 525 ham ketdi. 526. 526. Bizlarga aytayapti, motorli qayiq turg'un suvdagi tezligi soatiga v keting. Demak, bu turg'un suvdagi tezlik oldini ham aytganidim, o'zini shaxsiy tezligi v kilometr. Daryo oqimining tezligi esa v1 kilometr. Daryo oqimining tezligi va oqimning tezligi esa v1 ga teng ekan. Va bizlarga aytayapti, qayiq oqim bo'yicha harakat qilib s kilometr masofa o'tdi. Oqim bo'yicha deyapti. Oqim qaysi tomonga oqayotgan bo'lsa, qayiq ham shu tomonga harakat qilgan. Xo'p, endi motorli qayiq oqimga qarshi shu vaqt ichida, deyapti. Bunga qancha vaqt sarflagan bo'lsa, endi qaytishda ham bu tomonga qarab suzyapti endi. Bu yoqqa qarab suzyapti. Unda ham shu vaqt sarflangan. T bunda ham, T. Xo'p, endi birinchisida nima qilamiz? S teng V nisbiy ko'paygan T deyishimiz kerak. S joyiga S va nisbiyni joyiga bo'ylab borgani uchun, oqim bo'yicha harakat qilgani uchun ikkovining tezligi qo'shiladi, oqim unga yordamlashadi va plus V1 ko'paygan T. Mana qavs pavsi bilan bu yoqqa bo'lishib o'tsa, T teng S suratda makhrajda V plus V1. Mana shunday bo'lib qoladi. Endi bu shu vaqt ichida qancha masofani suzib o'tadi SX ni toping deyapti. Yana SX barobar va nisbiy bo'lish kerak. Bu safar nisbiy tezlik boshqacha bo'ladi. Nimaga deganda, chunki bu oqimga qarshi suzyapti. V minus V1 ko'paytirilgan T o'sha vaqt, bir xil vaqt. Bundagi vaqtni olib borib joylashsak SX barobar V minus V1 ko'paytirilgan S taqsim V plus V1. Mana shunday chiqin javob bo'ladi. Keyingisi 527. 527. Savol yo'q bunda. Bu masalalar bo'yicha. Abu Rayhon Beruniy masalasi debdi. Ikkita buyumdan biri 10 tasi 1 dinor. Ikkita buyumdan birining 10 tasi, ha, ikki xil buyum bor ekan. Masalan, birinchisi to'r burchak buyum, ikkinchisi aylana buyum. Ikkita buyumdan bittasi deyapti, birining deyapti. Yo bunisidan deyapti, yo bunisidan. Birining ana bundan yoki bundan tanlang deyapti. Bundan, mana bu buyumdan tanlasak, 10 ta olsak shunaqa to'r burchakchadan 10 ta. Va hokazo. 10 ta shunaqa to'r burchak buyumdan olsak, bu bizlarga 10 dinorga tushar ekan. Shunda biz fikrlab 1 dinor. Ha, 1 dinor ekan. Xo'p, 10 tasi birlashib 1 dinorni beryapti. Bittasi necha dinor deb o'ylaysiz? 0.1 desam tushunasizmi? Bittasi 0.1 dinor. Bittasining narxi. Chunki 10 tasi 1 dinor bo'lgandan keyin 1 ni 10 ga bo'lsangiz, o'sha 1 dinorni 10 ga bo'lsangiz 0.1 dinor bo'ladi-da. Bittasi narxi kelib chiqadi. Xo'p, va ikkinchisining 15 tasi 1 dinor. Mana aylanadan 15 ta olsangiz shunaqadan. Hokazo. 15 ta olsangiz bu sizga 1 dinorga tushar ekan. Xo'p. Bu degani bittasi 1 taqsim 15 dinormi? 1 donasi. Shuna aylanachadan 1 donasi. Endi bizaga aytayapti. 1 dinorga ikkala buyumdan bir xil miqdorda nechtadan sotib olish mumkin? Bir xil miqdorda deyapti. Bundan ham deyapti x ta oling deyapti. Bundan ham deyapti x ta oling deyapti. Bir xil miqdorda bo'lsin deyapti. Xo'p, masalan tasavvur qiling, 3 ta olsangiz, bittasi 1 dinor bo'lsa, 3 tasining jami puli qancha bo'ladi? 3 tasining jami puli. 3 tasini
0.3 dinar bo'ladi. Ko'paytirib topasiz. Xullas soniga nechtaligiga bittasini pulini ko'paytirsak, jami puli kelib chiqadi. Bunga ketgan jami pul 0.1x yoki 1 taqsim 10x dinar pul sarflangan bunisiga. Qo'shilgan bunisiga esa 1 taqsim 15x dinar pul sarflangan, chunki soni x da 1 taqsim 15 bittasining puli. Soniga bittasining pulini ko'paytirsangiz, jami pul kelib chiqadi. Shu bizlarga 1 dinarga teng bo'lsin, deyapti. 30 bo'lish uchun bunga 3 tadan maxraj, 30 bo'lish uchun bunga 2 tadan maxraj. Shunda 3x ga 2x qo'shilib 5x taqsim 30 bo'ladi. Teng 1. Bu 5 bilan 30 qisqarsa x taqsim 6 teng 1. 1 taqsim 1 ni proporsiya qilib olsangiz, 1 ni x ga ko'paytirasiz, x 6 ni 1 ga ko'paytirasiz, 6 ta. 6 ta. Mana 6 ta olyapsiz, tasavvur qiling. 6 ta olsangiz. Bundan 6 ta olyapsiz. Bundan ham 6 ta olyapsiz. Shunda 6 ta olsangiz, bittasi 0.1 bo'lsa, ikkitasi 0.2, uchtasi 0.3, to'rttasi 0.4. Xullas 6 tasini puli 0.6 dinar berib kelasiz. Xo'p, bunisicha 6 ta olyapsiz, tasavvur qiling. Ikkitasi 2 taqsim 15 dinar bo'ladi. 3 tasi 3 taqsim 15 dinar bo'ladi. Endi 6 tasi nima bo'ladi desa, 6 taqsim 15 dinar bo'ladi-da. 3 ga bo'lib olasiz. 3 ga bo'lib olasiz mana buni. 3 ga bo'lsangiz, bu yerda 2 qoladi. 3 ga bo'lsangiz 5 bo'ladi. Bu 0.4 dinarmi? 0.4 dinar. Endi buni 6 tasi uchun 0.4 dinarni tashab kelar ekansiz. Buni 6 tasi uchun 0.6 dinarni tashab kelar ekansiz. 0.6 dinarga 0.4 dinarni qo'shsangiz qancha dinar bo'ladi? 1 dinar bo'ladi. Demak, masala shartiga mantiqan to'g'ri kelyapti. Bizlar xato ishlamadik. Demak, 6 ta olish kerak ekan. Xo'p, endi bizlar mana bu nomer 10 ta ishlab ko'ramiz. Doskadagilar ketaversinmi? Savol yo'q ha? Yo'q, yo'q, savol yo'q. Keyingi masala. E'tibor bering. Nomer 10 qolganlari mustaqil kelyapti. 151-betgacha va mana tarixiy ma'lumot deyilgan kombinatorika elementlarini bu dars boshlaymiz, xudo xolasa, nasib qilsa. Siz kombinatorikagacha bo'lgan misollarni qaysilari ko'rilgan bo'lsa, doskadagilardan ko'rib-ko'rib ishlashingiz kerak, qarab-qarab. Ishlanmasangiz tashab keting. Bu dars jonli efirlarda barchasini ko'rib beraman so'rasangiz. Ana shularni ishlasangiz rezultat yaxshi bo'ladi. Namunaga qarab-qarab ishlasangiz. Bular sizga mustaqil qolyapti barchasi. 151 dan nomer 10. Nomer 10 ni boshlayapmiz. N sonini raqamlar yig'indisi 2006 ga teng ekan. Shunday bir N soni bor ekan, N son. Buni raqamlar yig'indisi raqamlar yig'indisi teng 2006 ga. N soni ikkita o'zaro teng son ko'paytmasi ko'rinishida tasvirlash mumkinmi? Xo'p, N sonini ikkita o'zaro teng sonlar ko'paytmasi shaklida tasvirlash mumkinmi? Demak, ikkita o'zaro teng sonlar ko'paytmasdi, deyapti. N teng ikkita o'zaro teng sonlar ko'paytmas. A kara A qilishimiz mumkinmi, deyapti. Bu n barobar A ning kvadrati. Biron bir sonning n son deb aytibsiz. Ha? N son deb yur. Xonali bo'lishi mumkin. Demak, raqamlar yig'indisiga qarayapmizki, raqamlar yig'indisini o'zi juda katta to'r xonali son chiqib o'tiribdi. Bu degani u undan ham katta son degani. Masalan, keling, 2 xonali sonda raqamlar yig'indisini ko'raylik. Kvadrat sonlarning kvadratida namuna ko'raylik. Aytaylik 36. 36 soni. Bu 6 ning kvadratida. Ikki xon raqamlar yig'indisini qo'shsak, 3 ga 6 ni qo'shsak 9 ni beradimi? Xo'p, raqamlar yig'indisi. Endi tasavvur qiling, ikkinchisi.
Biz 169 da olaylik. Bu 13 da kvadratı. Bize ki anşınakı sonda kvadratı bulup kalsın deyipti. 169 da rakamlar yığındısı. 1 plus 6 plus 9. Koşsak 16 buladı mı? Yana masalan ikincisi. 255 255'nin kvadratı. 255 bu 15'nin kvadratı mı? Ha. Bu 2 plus 5 plus 5. Demek 5 ke 5 10. 225 ediyor. Ha 225 ha keçirəs 225. 255 deyətdim. Qoşsak 9. Yana xohlagan bir ortasını alaylıq. 625 25-nin kvadratı. 625. 6 plus 2 plus 5. Bu qoşsak 8. Qoşsak 13. 13. Yana məsələn 324. 3 plus 2 plus 4. Bunları qoşsak rəqəmlər yığındısını. Xoş. 5 4 9. Xoş. Biz bir nəsəni xülasa qılayapmız ki, aksariyyət halatlarda sonlarning kvadratlarning raqamlar yig'indisi ham boshqa bir sonning kvadratiga tenglashib qolar ekan. Qarang. Mana. Boshqa bir sonning kvadratiga tenglashib qolayotgan vaziyatni ko'ryapmiz. Masalan, 144. 1 plus 4 plus 4 raqamlar yig'indisi 12 ning kvadrati degani 5 9 bo'lyapti ham. Nima ikki sonni olmaylik, ko'pincha shunday bo'lib qolyapti. Ba'zi bir holatlarda, mana bunaqa holatlarda, ayrim vaziyatlarda bu ko'rinishda bo'lib qolyapti. Xo'p, masalan yana katta xonali sonni ayting. Masalan qaysi son aytaylik? 289 17 ning kvadratida 289. Mana qo'shamiz 10 19 bo'lar ekan. Raqamlar yig'indisi 2 plus 8 plus 9 19 bo'lar ekan. Yoki tub son bo'lyapti, yoki biron bir sonning kvadratiga teng bo'lib qolyapti raqamlar yig'indisi. Buni nima qilsak bo'ladi? Tub son bo'lmayaptimi? Demak, raqamning kvadratiga teng bo'lib qolayotganini guvohi bo'lyapmiz. Xohlagan mana 16 ni oling. Bu 4 ning kvadrati, 1 plus 6. Xulosa, mana bu tub emas, mana tub bo'lib qolganlar, tub emas. Demak, 2006 nimandir kvadratiga kelish kerak. 2006 ni bizlar kanon qoilma qilamiz. 2 ga bo'lsak. 2 ga bo'lsak 1003 mi? 1003 bu ha, to'g'ri 6002 to'g'ri. 1003 endi nimaga bo'linadi? Nechiga bo'linadi? 3 ga bo'linmaydi. 11 ga bo'linamikan? 11 ga ham bo'linmaydi. A, o'zi bo'ldi, nimadir kvadratiga kelmaydi, sababi 2 dan bitta qatnashyapti. Nimandir kvadratiga kelish uchun 2 dan 2 ta qatnashish kerak edi. Kelmayapti o'zi. Bu tutsam mumkinmi deb so'ragan, endi ma'muladan xulosa chiqarib aytyapmizki, mumkin emas degan javobda aytyapmiz, yo'q. Yo'q degan javobda aytyapmiz. Xo'p. Yana masalan, biron bir sonning kvadratini ayting. Aytaylik, to'rt xonali son bo'lsin. 79 ning kvadrati nechi bo'ladi? 79 ning kvadrati. Ko'paytirish kerak. Ha, kalkulyatoringiz bormi? Yordamlashing, vaqtimiz kam qolgan shuning uchun. Hozir. Hop. 79 ko'paytiradi. Menda ham kalkulyator bor edi manaki. Bo'ldi, mana o'zim kalkulyatorim topildi. 79 ni 79 ga ko'paytirsak 6241. 6241. Xo'p, buni bizlar raqamlar yig'indisini qo'shib chiqsak 6 plus 2 plus 4 plus 1. 8, 12, 13. Masalan yana boshqa. Aytaylik 53 ning kvadrati 2809. 53 ning kvadrati ekan. 2 plus 8 plus 0 plus 9. Demak, bu 10, bu 19. Ko'ryapsiz-a? Yoki tub son bo'lib qolyapti. Kvadrati biron bir sonni kvadratiga kelish uchun yoki mana tub son bo'lyapti. Tub son bo'lmasa, boshqa bir sonning kvadrati bo'lib qolyapti. Bu hozir boshqa bir sonning kvadrati emas, tub son ham emas. Raqamlar yig'indisi shunday ekan, yo'q degan javobni ayta olamiz-da.
53, 51 de kvadrat içi. 2601. Bu bo'ladi 2 plus 6 plus 0 plus 1. Bu 8, mana ko'rdingizmi 9. Mana qarang. Yo tup son chiqayapti, yoki biron bir sonning boshqa sonning kvadrati chiqib qolish kerak. Yoki mana 48 ning kvadrati. 2304. 2304. Yaqinlashyapmiz, kichiklashib. Qo'shsak 5 bo'lyapti mana. Qo'shsak 9 bo'lyapti, ko'ryapsiz. Boshqa biron sonning kvadrati chiqib qoladi yoki tup son chiqadi. Yoki yana masalan. Qarangda nima bo'lyapti? Agar juft darajali masalan 48 dedingiz, juft ko'n juft cho'l. O'shani darajasi nimanidir darajasi chiqyapti. Agar tog' bo'lsa, naqa chiqmayapti. Ha. Oxiri tog' bilan tugasa ham mana siz aytgan fikrga e'tiroz. Mana yana tog' bilan tugasa ham mana tog' bilan tugayapti, mana sonni kvadrat bo'lyapti. Mana tog' bilan tugayapti. Mana yo'q. Siz nima aytmoqchisiz? Hozir 48 bo'lmadimi? 48 2304 chiqdimi? 2304 9 kvadrat 3 kvadrat chiqyapti. Ha, raqamlar yig'indisi shunday bo'lib qolyapti. Bunga yo'q. Yo'q, bunaqa bo'lishi mumkin emas deymiz. Mana bundan xulosa olib. Xulosamiz shundayki, qarang. Xulosamiz shundayki, mana qarang, bir boshdan tahlil qilib mag'zini aytaman. N sonning raqamlar yig'indisi 2006 teng ekan. N soni xuddi mana bu 36, 169 yoki 225 yoki 625 larga o'xshaydigan son ekan. Mana N sonimiz. Mana bu yerlarga o'xshaydigan son ekan. Shuni mana bularga o'xshaydigan sonni raqamlarini xuddi mana bunda yig'indisini topsak, mana 36 dan raqamlarini yig'indisi 9 bo'ldi-ku. Xuddi shunaqa son ekan, raqamlar yig'indisini topsak 2006 chiqib qolar ekan. Endi aytayapti, bizlarga aytayapti, n soni ikkita o'zaro teng son ko'paytmas ko'rinishda yozishimiz mumkinmi deyapti. N sonini ikkita o'zaro teng sonlar ko'rinishida yozishimiz mumkinmi deyapti. Ikkita o'zaro teng sonlarni ko'paytirsangiz, o'sha sonning kvadrati kelib chiqib qoladi. Xo'p, bu degani n sonimiz har doim biron bir sonning kvadrati shaklida bo'lish kerak ekan. Masalan 36 bo'la oladi, chunki 6 bilan 6 ko'paytmasiga teng. 169 bo'la oladi, masalan 13 kara 13. Ko'ryapmiz, shunaqa sonlarni, biron bir sonlarning kvadrati bo'lgan sonlarni raqamlar yig'indisini hisoblab chiqsak, yoki boshqa bir sonning kvadrati kelib qolyapti, mana 9, 16, 9, 9, 9, 3 ning kvadrati asosan kelib qolyapti. Yo bo'lmasa tup son bo'lyapti mana. Tup son bo'lyapti. Demak, bular hozir 2006 tup son emas, mana bunaqa 13, 7 ga o'xshaydigan tup son emas. Shu sababli buni tup son bo'lmagandan keyin, demak, biron bir sonning kvadratiga kelish kerak edi mana. Xuddi 16 kabi. 16 4 ning kvadratiga kelib qoldi. 2 ga bo'lyapmiz, 1003 chiqib qolyapti. O'zi mana bu 2. Boshqa sherik yo'q. Kvadratlikka arzimaydi, bitta qatnashib qolyapti. Kvadratlik bo'lishi ikkita qatnashish kerak edi 2 dan. Demak, mana bunga javob bera olmayapti. Mana xulosalarimizga, olgan xulosalarimizga yo tup son bilan tugash kerak, mana tup 13, 7, 19 mana. Tup son bo'lish kerak raqamlar yig'indisi yoki biron bir sonni kvadrat shaklida bo'lish kerak. 2006 bo'lyapti raqamlar yig'indisi, demak tup son emas. Demak, bizning ikkinchi versiyamiz biron bir boshqa sonning kvadrati bo'lib qolish kerak mana bu. Demak, uni kanoniga olma qilganimizda уже 2 dan 1 ta qatnashyapti. Biron bir sonning kvadrati bo'lish uchun 2 dan 2 ta qatnashish kerak edi deymizda. Ko'rinishda tasvirlash mumkinmi desa, bizlar yo'q. Bunday ko'rinishda tasvirlash mumkin emas degan javobni yo'llaymiz. O'zi jonli efir ham tugab qolibdi. Mayli, shu yerda yakunlaymiz. Videoni ko'rib mag'zini choqib olasiz. Agar unda ham tushunarsizroq bo'layotgan bo'lsa, biz keyingi darsda yana fikrlashib ko'ramiz. Hammaga xayrli tun, yaxshi dam olinglar.